aziz bizni tomosha qilayotganlar bugun davron kabulov nega kibrli davron kabulovni mehmonxona bilan voqealari million bilan bravoni ajrashib ketishiga bo'lgan voqealar to'g'risini aytaman hozir birov birovga aql o'rgatadigan zamon emas davronni ikkita xotini bor ekan deyishadi rostmi kim bilandir urushadilar yana kim bilandir janjallashadilar Kigen... keyin davron kabulovgami yoki million jamoasigami <laughs> <Kıs çı> qiz chidamayapti qiz chidamayapti <laughs> million jamoasigami yoki davron kabulovgami qaysi biriga chiptamizni qirq mingga yaqin odam xarid qilib bo'lgan edide shunaqa sharoitda ham birovni haqqidan qo'rqmaydigan odamlar borligini ko'rsatdida ikkinchi <im> davron kerak emas man kiygan kiyimlarni kiyib siz davron kabulov aniq bo'lmaysiz prezident bo'lmoqchi bo'lgan jahongir odajonovga bugun ikki yuz million yoki besh yuz millionga o'zini baholayotgan ahad qayimga shaxsiy <im> fikringiz nimaga qo'lga chiqib ketib qoldi nima qildi baraka topqir man bugun e'lon qilsamda ertaga xalq kelib hammasi bir kunda o'zini biletini olib olsa qo'lga chiqib ketmasa qani edi masalan og'abek yo'ldoshev assalomu alaykum davron kabulov nega bravo yoki dizayn konsertida birinchi qatorda o'tirmaysiz birinchi o'rinda ham million ikkinchi o'rinda ham million uchinchi o'rinda ham million to'rtinchi o'rinda ham million abror muxtor ali bilan e, biza bitta e, fakultetda tahsil olganmiz agar mobodo bravo jamoasi konsertiga birovga chiqib berishni taklif qilishsa iltimos qilishsa masalan o'tgan yili farzandli bo'ldim undan bir kun oldin juda katta avariyaga tushdim bir kun oldin moshina uch marta ag'darilib ketib xullas farzandim tug'ildi shu bo'yin qismida uchta o'q bilan tug'ildi ho'p galdagi savol davron yuqorida va'da qilgandik aynan bravo jamoasi ikkinchi guruh bo'lib tashkil bo'lishiga ya'ni milliondan ajralishiga asl sabab endi hop sud bo'ldi jamoa tarqalib ketmasligiga qo'ldan kelgancha harakat qildim bu mani vazifam edi lider sifatidada mana shundoq boshimni egib olganman aka yig'lagim kelyaptida ichimda o'tayotgan narsaki ye robbiy man falonchi bilan ishlaolmayman deb aytganman lekin aziz haydarovga qanday javob beradilar koptok va mana bunaqa qilibdilar endi aziz haydarov bu Wu... o'zbekiston avstraliyaga oltiyu nol yutqazganda 'sha sostavda bo'lgan aziz haydarov qilgan bo'lishi mumkin so, misolda savobli ishni har kim qilishi kerak har doim qilish kerak asl baraka osh tuzlarini xarid qilib siz oilangizga baraka olib kirish bilan birga savobli ishga ham sherik bo'lasiz bunday imkoniyatni o'zbekistonda birinchi bo'lib asl baraka osh tuzlari taqdim etmoqda mahsulotni sotib olsangiz uning foydasidan yigirma foizi siz xarid qilgan viloyatga xayriya uchun sarflanadi demak ham mahsulotga ega bo'lasiz ham savobga sherik bo'lasiz asl baraka osh tuzlarini xarid qiling assalomu alaykum cho'tki tv kanalining yakkama yakka loyihasi yana efirda bugun siz kutgan siz xohlagan va sizlarni nazlinglarda man juda yam qo'rqadigan savol javob qilishlikka qahramonimiz bugungi cho'tka tvni yakkama yakka loyihasini mehmoni hamma kutgan inson davron kabulov original assalomu alaykum As alaykumnuvron ko'rsatuvni boshlashdan avval o'zinizni va bizni muxlislar bilan ko'rishib olishingiz mumkin assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar bizni intervyumizni bizni hech kimga qiziq bo'lmagan intervyuimizni o'zini vaqtidan ozgina bo'lsa ham ajratib tomosha qilayotgan hamma hammaga alangali salom kunni qaysi qismida bo'lishinglardan qat'iy nazar bugungi intervyuni ko'rib kayfiyatinglar ko'tariladi o'zinglar uchun qanaqadir bo'lsa ham ma'naviy ozuqa olasizlar degan umiddaman qanaqadir kerakli informatsiyaga ega bo'lishinglardan umidvorman va intervyudagi qaysidir gaplarimiz agar sizlarga ma'qul kelmaydigan bo'lsa yoki kimgadir og'ir botadigan bo'lsa oldindan uzr so'rab qo'yaman rahmat kattakon davron man har qandayi inson bilan intervyu qilishdan avval bu kanalni ichki qonun qoidasi hammaga ta'kidlab o'taman intervyu o'tgandan keyin anonsda yoki bo'lmasam intervyu davomidagi bo'lgan savob javoblarni savob javob va savol javoblarni hech biri kesib tashlanmaydi man shuhozir xato qilganingiz ham kesib tashla albatta agar ma'qul bo'lsa biz intervyuni boshlaymiz aziz bizni tomosha qilayotganlar bugun davron kabulov nega kibrli davron kabulovni mehmonxona bilan voqealari million bilan biravuni ajrashib ketishiga bo'lgan voqealar hamma ham hammasiga bu berilgan savollar sizlar tarafdan javob olishga harakat qilamiz va va'da beramiz undan avval shaxsan meni qiziqtirayotgan bir savol bor davronga birinchi bo'lib shu savol bermoqchiman davron kabulovgami yoki million jamoasigami qiz chidamayapti qiz chidamayapti million jamoasigami yoki davron kabulovgami qaysi biriga endi euh, davron kabulovga qiz chidamayapti deyishga manimcha euh, hali erta bo'lsa kerak chunki bittayu bitta ayolim bilan yaxshi yashayapmiz ayolim chidayapti xudoga shukur endi millionga qiz chidamayaptimi mi yani endi qiz chidashi kerakmi o'zi bilmadim shu savol endi masalan yani mi? million jamoasi e, necha yil faoliyat olib borsa masalan besh yilmi o'n yilmi o'ttiz yilmi misol uchun bitta qiz bilan o'tkazadi deb de kimdir ishonganmidi de o'zi manimcha buni normal holat sifatida qabul qilish kerak misol e, barselonani darvozaboni yuz yildan beri jamoa bor bitta emasku misol to'g'rimi qiz pozitsiyasi ham shunaqada ya'ni e, vaqt soati yetgandan keyin o'rnini yangi bir isteod ijrochiga bo'shatib berishi bu normal holat deb o'ylayman ya'ni to'g'ri turli sabablarga ko'ra masalan shu kungacha e, jamoamizda faoliyat olib borgan qizlar keyinchalik o'zlarini boshqa yo'nalishlarda boshqa jabhalarda ba'zilari boshqa jamoalarda sinab ko'rishdi lekin man bunda juda yam bir fojiali narsa ko'rmayapman normal holat ho'p kelajakda mana kutilayotgan konsert dasturida millionda yangi qiz ko'ramizmi yo'qmi yangi qiz ko'rishimizni ehtimoli katta ho'p qancha muddatgacha deydi u qiz ham kelishuv bo'ladimi ya'ni kontrakt qanchadir ishlash nimaga endi qiz nasib chidash kerak aka ya, yo endi faoliyat yurish kelishuv bo'ladimi palon muddatgaha y gap qizga ki... chidashida emas balki bu yerda masala boshqacharoqdir balki million jamoasi u qizga chidab demak tushunarli chunki ikki tomonni birday eshitish kerak tangani ham ikki xil tarafi bor demak million jamoasiga ma'qul bo'lguncha ishlaydi keyingi qiz ham yo'q ikkala tomon hamkorlikda bir, hmm. bir biridan ortiqcha narsalarni talab qilmagunicha ishlaydi ikki tomon bu ijodiy hamkorlikdan manfaatli bo'lgunicha ishlaydi ikki tomon uchun ham bu hamkorlik omadli va yutuqli bo'lgunicha ishlaydi tushunarli ho'p demak savollarga o'tamiz million jamoasini million jamoasi qilgan kim yoki nima alloh taoloni nazari bizga bo'lgan mehribonchiligi ota onalarimizni duosi va bizani ozgina bo'lsa ham qilgan kamtarona mehnatimiz demak umumiy qilib aytganimizda jamoani mehnati kimdir harakati bilan emas umumiy ya, yakdil bir shaxsni mehnati bilan emas biza juda ham kuchli ijrochilarni bilamiz juda yam kuchli bir xonandalar bor o'zingiz ham yaxshi bilasiz talanti osmon qadarda lekin ıı, reyting masalasida xalqni e'tibori borasida nimagadir omad yurishavermaydi talant нерealniy talanti zo'r misol shunaqa xonandalarni bilasizku o'zingiz ham mayli nomma nom aytishimiz shart emas hamma narsa ollohdan agar yo'lingizni ochib qo'ysa bu arzimagan mana bundoq talant bilan ham chiqib ketish hech gap emas deb o'ylaymanda и bizaga shunaqa mehribonchilik bilan nazari tushgan ekan faqat shukur qilamiz keyingi savol davron kabulov aktyor ведущий юморист qaysi biri birlamchi endi bu yerda birlamchi deyishga majburiyat yo'q ya'ni mana mana shuni birinchi o'ringa qo'yaman degan majburiyat yo'q o'zi aslida chunki hamma narsani o'zini o'rni bor <laughs> hamma narsani joy joyiga joylashtirib aql bilan mulohaza bilan qilinsa hammasini imkonini topsa bo'ladi misol uchun boshlovchiligim man bir yilda uch yuz oltmish besh kun yigirma to'rt soatdan haftada yetti kun boshlovchilik qilmaymanku misol uchun oilada mehribon o'g'il bo'lishga harakat qilaman yaxshi turmush o'rtoq bo'lishga harakat qilaman g'amxo'r ota bo'lishga harakat qilaman televideniyada yoki biror bir tadbirda boshlovchi sifatida ishtirok etganimda o'sha tadbirni fayzini ochib beradigan osha tarovatini ochib beradigan bir yaxshi boshlovchi bo'lishga harakat qilaman kasbimda bu yoqda ishxonada ofisda yaxshi biznesmen bo'lishga harakat qilaman ya'ni har bitta jabhada o'zimni qanaqadir bir hissamni qo'shishga harakat qilaman mani dasxatim sezilishi uchun harakat qilaman ho'p tushunarli savolga to'liqroq ma'no berish uchun yana takror aytaman biron bir hujjat to'ldirish kerak bo'lsa davron kabulov kasbi deganda nima deb yoziladi teleboshlovchi deb yoziladi lekin o'zi misol keyinchalik man bir kun vaqti soati kelib hayotdan o'tganimdan keyin qarigan chog'imda jamoadoshlarim mani yaxshi lider sifatida eslashligini xohlayman hamkasblarim professional inson sifatida o'z ishini yaxshi ko'radigan yaxshi biladigan ishi uchun mehrini mashaqqatini ayamaydigan inson sifatida bilishlarini xohlayman yaqinlarim yaxshi inson sifatida xotirlashini xohlayman muxlislar tomoshabinlar samimiy inson sifatida eslab qolishligini xohlayman niyatingizga yayting rahmat keyingi savol davron kabulov shu kecha kunduzdi qilayotgan nima ishlaridan qoniqmayapti o'zini davron kabulov o'zi odatga ko'ra an'anaga ko'ra e, hech qaysi ishidan e, to'laqonli qoniqmaydi buni endi siz ham yaxshi bilasiz misol mana mana bu narsa zo'r chiqibdi desa xavfsirashni boshlaymanda chunki nimadir не то nimadir maromiga yetmagan ko'pchilikni qoniqtiryaptimi demak yana ishlash kerak buni deymanda har doim nimadir yetmaydi nimadir yetmaydi baribir savolimda bitta kichkina qo'shimcha bor edi davron shu kecha kunduzda ya'ni bugun davron nima kutyapti yaxshilik o'zi uchun juda yam kutayotgan bitta narsam alhamdulillah shu konsertimizga ruxsat berishdi shu ayniqsa alohida bir quvonchli bir voqeaga aylandi chunki bir yil davomida konsertlarimizni qariyb sakson besh foiz chiptasi sotib bo'lingan holida deyarli bir yil davomida odamlardan bitta konsert qarz bo'lib yashash o'zi alohida bir yuk ekanda endi to'g'risi masalan orada pandemiya bo'ldi yani, mahallada baribir eshitdik falonchi o'tib qolibdi i hali yosh ediku pistonchi o'tib qolibdi man hozir tez tez o'ylayotgan narsa bizani chiptamizni qirq mingga yaqin odam xarid qilib bo'lgan edida shulardan qaysidir bittasi masalan betob borib o'tib qolgan bo'lsa uni hukmi qanaqa bo'ladi shu narsalar ozgina o'ylantirib qo'yadi tushunarli darvoqe mana shu masalada ham savol bermoqchi edim shaxsan davron kabulovni bundan buyog'gi hayotida hech qachon undan ketmaydigan nimalarga o'rgatdi bu karantin karantin pandemiya karantin biz Uh, harakat qiladigan intiladigan narsalar borku biza talpanadigan narsalar bor biza yonda bo'lishni xohlaydigan odamlar bor bir qiziqib shu odamni yonda vaqt o'tkazsak edi boshqa bu ko'pchilikda bo'lgan men ishonchim komil falonchini oldiga ketyapman deymizda bir faxrlanib aytib qo'yamiz falonchi akani oldiga ketayotgan bo'lamiz falonchi pistonchiyev falonchi pistonchiyevichni oldiga ketayotgan bo'lamizda aslida biza zo'r deb o'ylagan narsalar judayam unaqa ahamiyatli emasligini ko'rsatdi va undan tashqari bizaga yana ko'p narsani pandemiya o'rgatganiki shunaqa sharoitda ham birovni haqqidan qo'rqmaydigan odamlar borligini ko'rsatdida ya'ni ee, biz endi eshitib turdikku falonchi joyda pandemiyaga qarshi kurashish jamg'armasini falonchi viloyat uh, mudiri ikki uh, yuz nechidir million so'mlik pullarni o'zlashtirib bordi degan de gaplarni eshityapmiz shunaqa sharoitda ham buni haqqidan qo'rqmas ekanda <laughs> <Yani>, k yeb qolgan ha man <coughs> o'ylayman bu istalgan bir davlat uchun haligi kemadagi kalamush holidada bu odamlari bugungi kunda davron kabulov mana shu intervyudan so'ng ham bunga qadar ham ko'pchilik yoshlar kuzatadi intiladi havas qilishadi shu nuqtai nazardan hozirgi ochgan mavzuyimiz karantin pandemiya mavzusida o'sha şey, sizni ko'ruvchilar va sizni tengdoshlar asosan yoshlarga demoqchiman konkret tavsiyalar maslahatlar aytib keting toki mana shu kunlarda ishtirokchi bo'lgan sifatida to'g'risini aytaman hozir birov birovga aql o'rgatadigan zamon emas chunki hozir hamma aqlli hammai o'zi aqli o'ziga yetarli shu sababli endi birovga bunaqa qilinglar mana bunaqa qilinglar deb aql o'rgatgim kelmaydi tavsiya chunki u nima desa bo'ladi hammani o'zini haqiqati borda man hozir bergan tavsiya kimnidir nazarida umuman ahamiyatsiz bo'lib qolishi mumkin lekin kimgadir foydasi tegishi mumkin kimgadir foydasi tegadigan bo'lsa har bitta daqiqani bekor o'tkazmanglar degan bo'lardim agar misol ço... uchun mandan shu fikrni eshitish xohlayotgan odam bo'lsa misol tomoshabinlar orasida bitta shunaqa odam bo'lsa ham har bitta daqiqani bekorga o'tkazmanglar degan bo'lardim chunki ertaga baribir afsuslanasizda shu narsaga oila uchun alohida vaqt ajratinglar degan bo'lardim mana pandemiya tugadi man shuni yana uzoqlashib qoldimda shundan oila uchun vaqt ajratib sog'inib yashayapsiz man bu gap bekor gapirganim yo'q man bu ro'yxatda yo'q bir savol aytmoqchiman mana shu rasmni qo'yib davron kabulov bilan <shphin> suhbat qilamiz deganimda bir yigit ot familiyasini aytib bitta narsani so'rab bering dedi hayron qoldim bu hurmatdir bu e'tibordir hoji akbar bahodirov degan yigit davron kabulovga o'xshashim uchun nima qilishim kerak dedi mana savolda bu ham misol uchun tashqaridan berilgan qanaqa kitoblar o'qiganlar shuni aytsinlar nimalar qilishim kerak man juda ham havasim keladi deyishdi endi har bir insonni taqdiri bu individual qismat allohdan mana mana shu barmog'i yer yuzida yetti yarim milliard aholi bo'lsa hammasi bitta bittadan qo'yganda ham birontasi o'xshamaydi qancha qor yog'adi bir yil davomida qaysi o'lkalarda nechta davlatda qor yog'adi lekin bironta qor parchasi bir birini takrorlamas ekan ya'ni agar avvalambor mani shaxsiyatimga bunaqa hurmat bilan buna yondashganlar uchun kattakon rahmat xojaakbara ismlari lekin birinchi navbatda man bergan bo'lardim shunaqa tavsiyani o'zingiz bo'lishga harakat qiling ikkinchi davron kerak emas odamlar uchun ham kerak emas o'ziz bo'lishga harakat qiling hoji akbar shundoq bir go'zal ismni egasi ekansiz o'ziz bo'lishga harakat qiling ya'ni bu man egoizm ma'noda xudbinlik ma'nosida o'zim o'zim deyish ma'nosida emas o'zizdan alohida bir iz qoldirishga har bir ishda o'zizni dasxatingiz bo'lishiga mana shu ish hoja akbarda manimcha deydigan darajada bo'lishga harakat qiling man bir ming foiz yuz foiz emas ming foiz ishonchim komilki man o'qigan kitoblar yoki man ishlagan odamlar man kiygan kiyimlarni kiyib siz davron kabulov aniq bo'lmaysiz alloh sizga balki manikidan go'zalroq taqdirni ato etgandir shunaqa deb yaxshi gumon qilamiz ho'p hozir man beradigan savolni bersam kommentariy yoziladi bermasam ham yoziladi shuning uchun beraman majburman davron kabulovni daromadi nimadan qancha nima qilasiz shu savolni endi hamma so'raydi mana javob ololmadi deb yozishmoqchi hozir mana agar javob bermasangiz moshing halol bo'lsa ko'chada yegin degan ko'pchilik savol bergana judayam qancha daromad oladi qancha taxminan qayerdan bilaman taxminan qancha odam savol bergan bo'lishi mumkin shunaqa taxminan shu yuzlarga yaqin yuztacha odam a endi savol bersam maylimi shu kommentariyada yozganlardan nechtasi işte davron kabulov qancha mehnat qiladi deb savol bergan shuni bermagan bizani jamiyatda fojiasi shunda ya'ni topşi, kizıq, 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 ee, e, kene, gandik, biz birovlarni qancha daromad topishiga qiziqib qiziqib qoldik birovni nima qilayotgani biz uchun muhimroq bo'ladigan bo'lib qoldi biz birovni qoidabuzarligini tasvirga olib uni orqali daromad topishi bir daromad u yoqda tursin bir san'at darajasiga ko'tarib qo'yyapmizda sekin sekin mani qancha mehnat qilishim haqida agar yoshlardan kimdir qiziqqanda man bu narsa uchun xursand bo'lgan bo'lardim lekin afsuski man qancha daromad topishim haqida savol ko'p bo'layotgan ekan lekin man bu savolga javob beraman man yaxshi topaman man har doim yaxshi topyopman deb o'zimga singdirishga odatlanganman man loyiq e, bo'lganimdan ko'ra ko'proq beryapti olloh menga degan fikr bilan yashashga o'rganganman chunki bilamanki manbunim e, man o'xshamayapti mana bu yerda buncha foyda qilmoqchi edimi deydigan odamni ham olloh ko'rib turibdi va bilguvchi sifatida mani shukurimni ham eshitadi degan umidim bor ozgina shu jihatdan olib qaraganda man yaxshi topaman deb o'ylayman lekin uh, har qanaqa sharoitda ham uh, man o'ylagan narsa bo'lmagan taqdirda ham yoki men o'ylaganimdan ko'proq daromad topgan taqdirimda ham o'zimni yo'qotib qo'ymaslikka harakat qilaman ya'ni uh, siz masalan mani oilamni ham bilasiz besh yil oldin qanaqa sariyog' yeyotgan bo'lsak hozir ham o'sha sariyog'ni yeymiz hech bir nolimaymiz oilamizda qanaqadir bir moddiy qiyinchilik bo'lib qoladigan bo'lsa alhamdulillah bunaqa kunlar bo'lmayapti bizada shunaqa bo'lib qolgan taqdirda ham biz sir boy bermaymiz juda bizni bir so'm kutgan joyimizda o'n so'm kelib qolgan joyda ham juda unaqa pishqirib ketmaymiz o'zimizni o'sha şey, e, oddiy kamtarlik e, maqomida tutishga tü harakat qilamiz lekin afsuski bizani eng manman kibrli gerdaygan odam sifatida bilishadi shu yerda <laughs> to'xtab turing davronjon deydiyu demak aniq sifra aytmaysiz mana buni хотя mana bundan mana bungacha <laughs> <Okay>. nima <No, gülüyor> qilasiz aka nimaga kerak ko'pchilik Bu, Bu, kiri... qiziqadida hb kera sizзга лишнiй informatiyaku ho'p miyani nange... unaqa лишний informatsiya <laughs> bilan to'ldirish kerak emas u sog'liq uchun zararli ho'p unda sog'liq uchun foydaligidan boshlaymiz ya'ni davom ettiramiz davron kabulov to'yga necha pulga chiqadi degan savol berishgan uni ham ayta olasizmi yo'qmi hop toshkentdami toshkentda birinchisi hmm. toshkentda besh millionga chiqadi p yana bitta alohida savol bor hozir esimga tushgani uchun ham aytib ketaik tojikistondan bittasi iltims qilgan yaqin to'y qilmoqchiman qanchaga boradilar bilib beraing ishga endi u narsani administrator bilan gaplashaverissin unda raqamini aytib ketasiz endi masalan man hozir endi hozir qaysi kuni ekan to'y desam keyin mundoq qarasam o'sha kuni bo'sh ekanman yoki zanat ekanman deb aytsam band ekanman desam keyin man o'sha odam bilan savdolashishni boshlasam nima administratorga nima pul to'layotgan bo'laman ho dovroni administrator vazifasida aka siz so'radingiz man birlamchi savolingizga javob berdimu raqamini aytib kuta olasizm murojaat qilishadi yaxshili qilib ketaylik to'qson birlik bir yuz to'qson bir yigirma uch yigirma uch ho'p galdagi savol davron kabulovga yaxshi ma'noda san'atda raqobatchi bormi yoki davron kabulov tengsizmi istagfirulloh san'atda istag'firulloh man hech kimni raqobatchi sifatida ko'rmayman endi masalan hozir negativ qidiradigan odam hozirgi gapimdan kelib chiqib bu hech kimni o'ziga teng ko'rmayapti ko'ryapsizlarmi deb ham talqin qilish mumkinda yo'q aslida unaqa emas hech kimga raqobatchi nazari bilan qaramayman endi manga qaragan nazarlarga ham kafolat berolmayman shu jihatdan to'g'risi man qaysi jabhada raqobatchi bo'lishim mumkin misol boshlovchi sifatida man bilasiz misol hamma boshlovchilar bilan yaxshiman qo'ldan kelgancha yaxshi отношенияda bo'lishga harakat qilaman to orqadan o'shu kerak emas gaplarni gapirganda shundoq boramanda aka mana bu yerda noto'g'ri gapiribsiz o'zingiz uchun bilib qo'ying boshqa qiling man sizga nisbatan boshqacharoq atnohенияdaman deb aytib qo'yaman agar keyin undan keyin ham bu narsa davom etaveradigan bo'lsa уже boshqacharoq ton kiyiladi bugun o'zidan o'zi pliq etib davron bo'lganlarga tavsiyangiz bormi bor bunaqalar yo'q emasda to'g'rimi bugun haligi taqlid qilayotganlar bor parodiya qilayotganlar bor davronni qilayotgan xatti harakatlarini gaplarini olib gapirayotganlar bor original degan so'zlar chiqishiga sababchi bo'lgan gaplar bor shuning uchun o'shanaqalarga nima tavsiya bor faqat bitta tavsiya omadinglarni bersin bo'ldi aniq bir tavsiya aytiz umumiy qilib a yo'q endi man hozir unaqa qilmanglar mana bunaqa qilmanglar uyoq bu yoq deb turib an paradistlar bilan boshqa bilan endi urushib yurib misolda omadini bersin hamma zo'r bo'lib ketsin rostdan hop keling bir tasavvur qilaylik mayli negativchilar negativ yozsa ham davronni ham o'zini fikri bor inson sifatida bu savolimni qabul qilasiz do'ron kabulovga imkoniyat berilsa madaniyat vaziri degan o'rindiqqa o'tqazilsa nimalarni o'zgartirishi mumkin iltimos shu o'rindiqqa mani o'tqazishmasin va u yerda san'at olamidan chiqqan san'at vakili sifatida faoliyat yuritayotgan munosib nomzod hozir ish olib boryapti va agar ozod akaga mandan nimaki yordam kerak bo'ladigan bo'lsa man ozod akani yonlarida bo'laman buni o'zlari ham juda yam yaxshi biladilar va agar bizada madaniyatni san'atni rivojlantirish bo'yicha qanaqadir loyihalar bo'lsa global ko'rinishdagi loyihalar bo'lsa endi i mansiz ham bitadigan ishda man kerak emasman aniq agar do'g'rimi m n mana shu yorda keraksan desalar ozod aka man ularni yonlarida bo'lishimni biladi qaysidir ma'noda <hazdırmano'dan>, davron o'zini odobidan bilimidan tarbiyasidan kelib chiqib javob berdi bu savolga lekin qabul qilamiz endigi savolga davron konkretroq javob bersa chunki bugun biron bir sozanda biron bir xonanda biron bir aktyor biron bir vedushiy qandaydir xato qilsa nima qilyapsizlar deb manga ham davronga ham san'at ichida bo'lganligimiz uchun baribir murojaat qilishadi chunga конкрет qanaqadir munosabat bildirishga manimcha qaysidir ma'noda majburmiz shaxsiy fikri munosabati piarchilarga bugun prezident bo'lmoqchi bo'lgan jahongir otajonovga bugun ikki yuz million yoki besh yuz millionga o'zini baholayotgan ahad qayimga shaxsiy fikringiz shu ikkita holat bo'yicha shaxsiy fikrmi ha mayli ho'p jahongir otajonov jahongir otajonovni man san'ati deyarli bir mukammal cho'qqiga yaqin juda e, bir yaxshi ijrochi sifatida juda ham hurmat qilaman inson sifatida ham yaxshi munosabatdamiz qayerdadir ko'rishib misol bir peyla choy ichish imkoniyatiga egamiz endi oxirgi e, bayonotga keladigan bo'lsak e, bu bayonotni man jiddiy qabul qilish e, noto'g'ri deb o'ylayman e? va bu bayonotni jiddiy de aytdilar degan fikrda ham emasman chunki e, har bir ishni o'zini ustasi bo'ladi jahongir otajonov mohir vokalchi o'zini ijrosi orqali o'sha qalblarni sehrlab qo'ya oladigan bir ilohiy iste'dodi bor inson sifatida bilamiz lekin bu degani jahongir otajonov xuddi shu darajadagi siyosatchi bo'ladi degani emas bu birinchisi ikkinchisi agar jahongir otajonovni bu fikrlari uh, jiddiy bo'lgan bo'lsa hammasi yaxshi bo'ladi xalqni sharoitini yaxshilamoqchiman deganga o'xshagan populizm gaplar bo'ladikua ko'pchilikka yoqish uchun ham aytsa bo'ladigan gaplar bo'ladiku unaqa gaplar emas bir конкретный dastur bilan chiqilishi kerak deb o'ylayman mana bunaqa manabunaqa mana anbunaqa u yerda faqat umumiy gap ko'rdim keyin endi uh, san'atkorlar hozir uh, mana bunaqa uh, prezidentlikka nomzodimni qo'ymoqchiman desa yana bir toifa borki mana ukrainada zelenskiy prezident bo'ldiku degan um, okay. izohlarni ham uh, qoldirishadida zelenskiyni faoliyatini yaxshilab o'rganib chiqish kerak deb o'ylayman bunga qadar hmm. ya'ni u faqat yumorist bo'lmagani ya'ni bir jamoani huquqiy shaklda faoliyat yuritadigan bir jamoani boshqa bir yumoristik emas tashkiliy jamoani rahbari sifatida faoliyat olib borganini ham inobatga olish kerak deb o'ylaymiz yani, jahongir otajonovni mani bilishim bo'yicha biznesda hamkorlari bilan qanaqadir ulushga ega bo'lishdan tashqari bir bevosita rahbarlik qilish bobida hech qanaqa tajriba yo'q deb o'ylayman keyin bu yoqda yana bitta nozik moment bor jahongir otajonovdan ba'zi bir siyosiy muxolif kuchlar qurol sifatida foydalanib qo'yishmayaptimi jahongir otajonov o'zidan foydalanib qo'yishligiga imkoniyat yaratib bermayaptimi qo'g'irchoqqa aylanib qolmayaptimi kimnidir qo'lida degan savollar ham bor ya'ni bu savollar ham javobini topish kerak man umid qilamanki jahongir aka bunaqa qo'g'irchoqqa aylanib qolmaganlar va qolmaydilar degan umiddaman va o'sha fikrim yurtimizni ravnaqi uchun ertangi o'zbekiston bugungidan yaxshiroq bo'lishi uchun hissasini qo'shayotgan va hozirgi kunda mehnat qilayotgan rahbarlar borligini bilaman va ularga mani nimadir yordam beradigan bo'lsa man to'g'risini aytaman misol uchun agar nimadir hissam qo'shilishini xohlasam man prezident bo'lishim shart emas deb o'ylayman agar xalqqa foydam tegishini xohlasam biror bir oilani yetishmovchilikdan qiynalayotgan oilani farzandini universitetidagi kontrakt pulini to'lab berishga yoki biror bir masjidni ta'mirlash ishlarida qatnashishga yoki biror bir chekkaroq qishloqqa suv olib borishda prezident bo'lish shart emas deb o'ylayman chunki oddiy fuqaro sifatida biz o'zi shundoq ham qarab turmasligimiz kerak deb hisoblayman va umid qilamanki alloh bizga shunaqa imkoniyat bersin iloyim shunaqa bir nuqtaga yetaylikki bir oddiy inson bo'lib borib qaysidir bir ko'prik bir osilib qolgan bo'lsa bir xavfli ko'rinishga kelib qolgan bo'lsa o'sha ko'prikni shunchaki ta'mirlab ketaylik biza qilganimizni ham bilishmasin biror bir joyga suv chiqarilishida hech bo'lmasa o'sha artizan suvni chiqarishda işte. hissamiz qo'shilsinki o'sha joyni odamlari kim chiqargan bo'lsa ham uh, ikki dunyo obod qilsin deb duo qilishsin buning uchun prezident bo'lish shart emas o'zi aslida ahad qayum bo'lish uchun endi ahad qayum temasida man ahad qayumni juda unaqa zo'r yaxshi bilmas edim mana yani ikki yil oldin ham man ahad qayum zo'r shoir bo'lsalar kerak deb o'ylardimda de. endi keyin biza endi salomaligimiz bor edi endi distansiyadada misol ahad qayum bilan biz hech qachon yaqin o'rtoq bo'lmaganmiz o'shaning uchun man yaxshi bilmayman ahad qayumni va ah, noto'g'ri fikr bildirib qo'yishdan qo'rqaman qaysi ma'nodaki tuhmat bo'lib qolmasin degan fikrda de. endi ahad qayum ah, manimcha shu oxirgi bir yil ichida zerikib ketdilarda manimcha shuning uchun kim bilandir urushadilar yana kim bilandir janjallashadilar keyin гvd borib uzr so'rashadi xullas nimadirlar bo'lib ketdida ikki yuz millionlik aktyormi u besh yuz millionlik aktyormi yani u endi besh yuz millionlik aktyor emasligini bilamizku cho'zi ham bilsa kerak endi masala e, xohlasangiz man misol uchun aytaman mani bitta to'yga olib borishim ertaga chiqib aytamanda No, video telefonimni olamanda aytamanki o'rtoqlar man bugundan boshlab bir milliard so'mga bitta not... to'yni olib boraman deyman nima o'zgaradi bir milliard berishamidshu bilan yo'q shunaqa desam bir milliard berib qo'yishmaydiku misol uchunda ya'ni aytmoqchi bo'layotgan narsam hozir hamma xohlagan gapini gapirib yotibdida o'zi shunaqa va unga e'tibor berilyaptida hozir falonchi mana bu oilaga qiynalib qolgan oilaga qo'ldan kelgancha besh yildan beri yordam qilib turgan ekan degan gap shov shuv bo'lmaydi ahad qayim o'zini eng o'rta osiyodagi eng zo'r rejissyorman debdi desa ana o'shani muhokama qilishadida massani o'zi ya'ni xalqni o'zi yomon yengilikni tezroq hazm qilishga odatlanib qoldida tezroq muhokama qilishga odatlanib qoldi yaxshi gap hozir oson oddiy holda o'tib ketyapti hop nuvrron kabulov yigirma to'rt soat ichida yarimidan ko'p vaqtini ishga sarflaydi buni bilaman mana shu ishga sarflash jarayonida bugungi kecha kunduzda kiyim kechak million jamoasi va yana bir xonanda bilan katta proyekt boshlagan bularni hammasiga ulgurish oson bo'lyaptimi bu yerdagi loyihalarda davron kabulovni nima ko'proq ushlab turibdi mablag'mi yo bir ijodiy sharoitmi ho'p hozir bu aytganingizni ichida hali qurilish bor unga alohida kelamiz bundan tashqari demoqchiman va qolgan konsert faoliyatlari bor faqat millionni konsertini qilmaymizku bizani firma endi hozir konsert faqat anyway, millionnikiyu tayyorlangancha yana yo, bormi yo'q boshqa bitta konsertga ham tayyorgarlik ko'ryapmiz aytom buni yo'q hozircha yo'q uh, endi bu proyektlarga kirishdan maqsad uh, man qancha ko'p proyektlarga kirganim sayin uh, davron shunchalik haligi ochko'z ekan <g reach> degan <video> <gengue> fikrda bo'lib qoladigan odamlar borgan sayin ko'payib ketadi lekin aslida unaqa emas man uchun proyekt qiziq loyiha qiziq bo'lsa man unga kirishaman masalan farrux fazil xonanda yigit nima sababdan aynan farrux fazil sakkiz yil davomida man to'g'risi niyat qilib yurdim bir yaxshi xonanda bo'ladigan bo'lsa xonanda qizmi yigitmi misol uchun kimnidir san'atda o'zini o'rnini egallashiga bir yordam beramiz qo'limizdan kelgancha u bilan bir hamkorlik qilamiz ikki tomon uchun ham manfaatli bo'ladigan bir chiroyli karyerasini yo'lga qo'yadigan bir loyiha tayyorlaymiz deb o'ylab yurdim juda ko'pchiligini kuzatib bordim endi unda tashqi ko'rinishiga qaraladi ovoziga qaradi qaraladi odamlarni o'ziga jalb qila olish e'tiborni torta olish fazilatlari plastikasi Iı, va shu bilan bir qatorda insoniylik fazilatlariga ham alohida urg'u beriladi chunki biza ko'p ko'ryapmiz juda katta prodyuserlik markazlaridan uch yil o'tmasdan to'rt yil o'tmasdan haligi kontraktini bekor qildirib chiqib ketish payida bo'ladigan xonandalar misol uchun hozir mana bir yildan beri farrux fazellovga faqat pul tikyapmizda hozir hech kimga qiziq bo'lmaydida bu narsa farrux fazelga hozir qancha pul tikyapmiz nima mehnat qilyapmiz qancha repetitsiya bo'lyapti u repetitsiya bizga qanchaga tushyapti qancha yugurib yuribmiz klipini olish uchun kimlarga iltimos qilyapmiz bu narsa hech kimni qiziqtirmaydi besh yildan keyin farrux fazel yulduz bo'lsa va u davron akadan ketmoqchiman desa odamlar shunchaki davron kam pul deydi deyishadi bo'ldi osonda chunki odamlarga shunaqa o'ylash osonroq hozirgi qilinayotgan mehnatida hech kim kelib voy baraka topkur shuncha mehnati bor ekan bir chekkasida biza ham yordamlashaylik demaydi hech kim alhamdulillah farrux juda yam yaxshi yigit tarbiyali yigit bu uchun ota onasiga rahmat o'zini harakatida to'xtab qolmasa inshaalloh bir kun estradamizda o'zini o'rniga uslubiga ega bir yigit ko'rinadi yaqin kunlarda degan umiddamiz konsert millionni haqida nimalarni gapirib berish mumkin bugungi intervyuda nima ma'lumotlar berishi mumkin biletlar masalasi qo'lga chiqishi hali ham bormi xarid qilsa qayerdan xarid qilishi mumkin va nimalarni kutishsin umumiy javoblar <laughs> endi yani biza har yili reklama beramiz beramizda millionni konsertiga kelinglar mana shunaqa mana shunaqa deymizda keyin boshida kassa sekin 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 o'zini maromida ketib turadida bitta jonlanib ketib qoladida sekin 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 ketib turgan paytda qo'ldagilar yig'ib olishadida o'zlagini biletlarini odamlar o'sha chaqirgan paytimizda kelib olsa qaniydi endi misol uchun bizlaga ham yaxshi bo'lardi endi hamma vaqtiga sharoitiga qaraydi yoki konsertga yaqinroq olarmiz dey endi hozir masalan pandemiyadan keyin odamlar qo'rqib ham qoldida iloji bo'lsa shu konsert kuni olsa deydida keyin oqibatda o'sha e, keyin savollar aksiga olib menga keladi nimaga qo'lga chiqib ketib qoldi nima qildi a birga topkur man bugun e'lon qilsamda ertaga xalq kelib hammasi bir kunda o'zini biletini olib olsa qo'lga chiqib ketmasa qaniedi masalan to'g'risida endi tayyorgarlik tayyorgarlik masalasida man amerika ocha olmayman bu yilgi million ham o'sha oldingi yildagi qiziq bo'ladi oldingi yillardan qiziq bo'lishi bilan bir ajralib turmaydi bu galgisi ham qiziq bo'ladi demoqchiman xudo xohlasa inshaalloh biz endi harakat qilib yotibmiz komanda bilan mehnat qilib bila bila yotibmiz endi bu konsert cho'zilib ketdiku buni bir chekka tayyorgarligi o'tgan yili qilingan undagi yaxshi materiallar undan keyingi materiallar shu materiallarhunla ham qo'shilgan mavzular hamma hammasiga imkon darajasida murojaat qilyapmiz hozir mana shu paytgacha berilgan savollarni ichida davron kabulov juda o'zini manyordan chiqmasdan tarbiyasi imijini saqlagan holatda javob berdi tashqaridan qaraganda mani fikrim shaxsiy hamma narsa zo'r davronda hamma narsa yaxshi lekin davron kabulovni ham ich ichidan og'riqli faqat rostini ayting armoni bormi biron bir narsa yo'q armonim yo'q umuman yo'q hamma qilingan orzular niyatlar nishonda turibdi va yetilyapti endi masalan qarang hozir oilaviy tomonlama qaraydigan bo'lsak umumiy şey o'sha umumiy yani, umumi. jabhalarga bo'lib ota onam boshimda bor ko'z har kuni ertalab duo qilishadi uh, kuzatib qo'yishadi o'zlariga uh, man bilan ochilib gaplashib o'tirishadi uh, jigarim bor singlim sog' omon uh, yaxshi insonga turmushga chiqqan uni oilasidan xotirjamman kechki payt nechida kelsam ham ikkida kelsam ham uchda kelsam ayolim ochuv chehra bilan kutib oladi gulday shirin ikkita qizim bor farzandim bor ishimda alhamdulillah kimdirdan oldindaman kimdirdan keyin hammasiga sekin sekin erishib boryapman ko'chada ko'rishganda odamlar e o'lsin manbu deyishmaydi misol uchun xursand bo'lishadi nkatta ham kichik ham ko'rganda mundoq kulib tabassum bilan gapiradida o'sha narsaga xursand bo'laman misol uchun o'zimni sohamda misol uchun eng oxirgisi emasman yana nima masalan bitta odamga kerak bo'lishi mumkin demak armon yo'q armon yo'q davron oxirgi marta qaysi yutug'idan juda yam bag'ri to'lib xursand bo'ldi hayotidanmi ijodidanmi farqi yo'q rost rostakam xursand bo'ldi от души deydiku man endi unaqa xonaga kirib sakraydigan darajada o'zi mashhur xursand bo'lmasligimni bilasiz вот o'shaning uchun bilmayman man juda quvonchli paytda ham yaxshi zo'r bo'libdi deb qo'yaman bo'ldi alohida ta'kidlab o'tadigan xursandchilik aytolmaysiz yo'q shu har bitta ishni baribir bitta hikmati bo'ladida xursandchilikdan oldin qanaqadir sinov kelishi mumkin masalan o'tgan yili farzandli bo'ldim umrzo <laughs> ikkinchi farzand oilamizga mehmon bo'lib keldi undan bir kun oldin juda katta avariyaga tushdim bir kun oldin moshina uch marta ag'darilib ketib xullas ichidan hamma kuladigan narsasi bir o'ttiztami qirqta odam yig'ilib ketdi administratorimni amallab olib chiqishdi ko'tarib olib tushishdi moshina endi ag'darilib yotibdi man taraf yerda keyin yotibmanda uni chiqarishdi eng qizig'i olloh sizni avaylab asrasa ehtiyot qilsa hech narsa emas ekanda uch marta ag'darilib ketdim o'zimni oyog'im bilan chiqib kelyapmanda tag'in bundoq qarayapman o'ttiztam qirqta odam voy aka u uyoq bu yoq deyaptida bir biriga qarayaptida shundoy tushdim yaxshi bir oshpaz do'stimiz bor edi oilamiz tadbirlarida har doim xizmatimizda bo'ladigan akamiz bor edi shularni uchta ukalari ro'paradagi uyda turardilarda o'sha avariya bo'lgan joyi ro'parasida turardilar uchta ukalari yugurib chiqdida shundoq chetga oldimda san dedim bagajdagi narsalarni ol san bojamga telefon qil san anaqa qaragin hech kim syomka qilmasin yobuyo u kuladi shu yerda ham organizatorlik qilyopsizmi kimgadir nimadir topshiryapsizmi deydi keyin e, ertasiga farzandim tug'ildi shu e, bo'yin qismida uchta işte o'q ok bilan tug'ildi buni haligi o'sha yeqdagi shifokorlar bir mo'jiza bo'ldi uchta o'qqa o'ralib qolgan qiz ko'pincha tirik tug'ilishi dargumon bo'lib qoladi kamdan kam kuzatiladigan holat deyishganda man aytdimki bunga keladigan falokat bir kun oldin adasiga kei bo'luvdi deb kuldimda o'sha farzandli bo'lganimda bir alohida quvondim ota onam umra safaridan kelishganda alohida quvondim mani do'stlarim o'sha alisher mirkomil akam farzandli bo'lishganda ular uchun alohida bir quvonaman masalan ma'ruf uylantirdik shunda bir alohida quvonchli holat bor shunaqa vaziyatlarda lekin shunaqa sharoitda ham bundoq chetdan qarasangiz uh, juda bir eforiyaga berilib boshqa qilib ketmaymanda masalan anavi jamoadoshlarimiz ham to'yda mazza qilib o'yin kulgi qilib hamma narsani esdan chiqarib anv haligi oddiy tilda aytilganda jinniliklar qilib raqsga tushishganda boshqa qilishganda masalan man raqsga tushmayman bilmaysizmi yeb ko'rmaysizmi yo'q bir chekkada turaman raqs maniki emasda rostdan misol zo'r raqsga tushadigan odam bo'lsa misol uchun tushsa yarashadi sahna uchun agar talab qilinsa bu narsani qilaman lekin shu ho'p galdagi savol davron yuqorida va'da qilgan dik aynan bravo jamoasi ikkinchi guruh bo'lib tashkil bo'lishiga ya'ni milliondan ajralishiga asl sabab juda ko'p boshlovchilar yoki bo'lmasam davronni ishtirokisiz bu holatni muhokama qilganlar hali to'liq shaffof oshkor qilishmagan agar iloji bo'lsa mana shu masalani oshkora qilib bersangiz nima bo'lgan aslida iloji yo'q mana shu savolga mana shu javob bilan cheklanasiz chunki masalan siz ahmad bilan intervyu qildingiz a hop hop oshkor qildimi yo'q otabek bilan qildingizmi intervyu yo'q u jamoada faqat ahmad aha bu jamoada man bilan qilyapsiz to'g'rimi intervyu boshqa intervyularda masalan e, shahlo yoki umid akam yoki mirkomil akam yoki alisher oshkor qilishmayotgan bo'lsa men ham bu haqda gapirmagan bo'lsam bu demak konfidensial informatsiya ya'ni e, oshkor etilmaydigan ma'lumot ekanligini bildiradi oshkor etilmaydigan ma'lumot oshkor etilmasligi uchun ham oshkor etilmaydigan ma'lumot shu demak bu ma'lumot keyin ham oshkor etilmaydi to'g'rimi <laughs> savollar nihoyasiga da yetdi davron muxlislardan e, kelgan yani savollarni javobini olaman degan umiddaman chunki biz va'da berganmiz savol yo'llang va biz savollaringizga rejissyorimiz saralab bergan hamma savollarga javob beramiz deb bu cho'tki tv kanali yakka yikka loyihasi mehmonimiz davron qobulov biz savollarni boshladik tayyor bo'lsangiz biz savol beraveramiz ekranga kameraga qarab javob beraverasiz tushunishim bo'yicha achchuv qismiga keldik manimcha shavkat hasanovdan savol kelgan agar mobodo bravo jamoasi konsertiga birovga chiqib berishni taklif qilishsa iltimos qilishsa javobingiz qanday bo'lgan bo'lar bo'lardi boshlovchi iltimos savolni o'qing o'qidim million jamoasini sardori bravo jamoasini konsertida chiqib berishi qanchalik o'rinli savol bergan odam siz shaxsiy fikrz chiqb berishni bilmadim şey. iltimos qilisa davronni o'zini fikri borda qancha iltimos qilisa birovga chiqib berishga bir nima javob qiladilar deyapti xo'p bo'pti bo'lmasam misol uchun savolni boshqacharoq qo'yamiz real madrid misol uchun kapitani serxio ramos bitta o'yin barselonada o'ynab bering esa nima deydi man shavkat <laughs> hasanov <khasârim>. emasman va <laughs> davron kabulov ham emasman shaxsiy javob yo'q shavkat şey. hasanov agar futbolga qiziqsalar javob oldilar manimckeyingi hop <laughs> <laughs> murodjon murodjon assalomu alaykum savolim davron kabulovga o'zbekiston futbol komandasi qachon jahon chempionatiga chiqadi voy yaxshi yes, bu savol keyingi intervyuni bosid akam albatta o'zbekiston futbol assotsiatsiyasi prezidenti bilan qilishga harakat qiladilar va bu savolni o'qib eshittiradilar degan umiddaman bo'ldi bosit aka javob berib bo'ldim bosit akam uh, yaqin kelajakda bo'g'inlab o'qishni tark etib nihoyat hamma qatori o'qishga tushadia degan umidim bor dilmuhammad ergashev assalomu alaykum aytingchi kinoda konsert dasturlarida adabiy shevalarda kam ishlatilishi nima fikr bildirasiz ishlatilishiga farg'onadan dilmuhammad endi adabiy tilni ishlatilishi juda judayam yaxshi bu bizadan keyingi avlodni tilimizni bus butunligicha keyingi avlodga yetkazish o'zlaridan keyingi avlodga yetkazishlarida muhim o'rin tutadi deb o'ylayman lekin shevada şey ham haligi ikki xil standart borda misol uchun masalan kinoda chiqib turib e, badiiy kengash ey oshna olib kelvadi annda desa misol uchun andijancha shevada şey evet. вот buni bir andijonlik personajni xarakterini berish uchun ishlatilgan deb hisoblashadi to'g'rimi badiiy kengash kengashdagilar lekin toshkentlik odam misol uchun chiqib turib ukam mana buni chekkaroqga olib qo'ygin desa nimaga bu yerda toshkentcha jargon ishlatdinglar deyishadida agar sheva bu kinoni ochib berilishiga qaysi mintaqani holatini ko'rsatib berishga xizmat qilayotgan bo'lsa unda shevani qoldirish kerak deb o'ylayman chunki andijoncha e, bir koloritda bermoqchi bo'lsak andijon odamlarni qanchalik bir biri e, bilan -bir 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 muloqotda ochiqligini ko'rsatmoqchi bo'lsak unda andijonni shevasi kerak bo'ladida hamma yoq'ni agar e, adabiy sheva qilib qo'yadigan bo'lsak kinoda holatni ko'rsatish kerakku baribir man bilishim bo'yicha u holatni ko'rsatishda rejissyor ham qiynaladi tushunarli op keyingi savolga o'tamiz azim boyin boyin boyinhaydarov savol azim aka familiyangizni uchinchi urinishda muvaffaqiyatli o'qishga muvaffaq bo'ldilar yo'q hali ham bo'lmayapman bayon haydarov aka ho'p savol agar bravo jamoasini piramida kabi shakl bersak mahoratli va san'atiga qarab pastdan tepaga kimni qanday ko'rasiz san'atiga qaraba odamgarchiligiga qarab mm -hmm. emas san'atiga deb yozilgan так mm -hmm. eng talantlisi manimcha otabek ikkinchi o'ringa <laughs> uchalovni bir xil ko'raman o'zi to'rttalovni bir xil ko'raman bo'ldi shu savolga javobiniz lekin ichida otabekni talanti kuchliroq deb hisoblayman ho'p master videodan savol assalomu alaykum qurayotgan mehmonxona nima bo'ldi qo'shnilaringiz norozi bo'layotgundi rozi qildingizmi davrin aka xo'sh bu qo'shnilarimizni rozi qilishga man ozgina qiynaldim rostdan chunki manimcha ularni rozi qilishga faqat alisher usmonov qiynalmagan bo'lardilar deb o'ylayman endi ho'p sud bo'ldi uh, yakkasaroy tuman fuqarolik ishlarini ko'rib chiqish bo'yicha sudda ular yutqizishdi uh, yutqizishligi aniq edi uh, keyin o'shandan keyin ham shahar sudiga apellyatsiya bilan murojaat qilishdi va u uh, yoqda bu qo'shnilarimiz taraf bir qavat bo'ib bo'ldi o'zi uch qavat planlashtirilgan bo'lsa bu qavatni biza keyinchalik loyihani o'zgartirdik hanai shov şu shuvlardan keyin ham shu o'zgargan darhol o'zgargan bir qavatli bo'ldi o'shandan keyin ham sudga berishdida keyin shahar e, sudida e, sudyani o'zi aytdida nima xohlayti bu boladan ne? nima xohlayapsizlar bu boladan u yoqda ham shans yo'q edi ularda imkoniyat yo'q edi chunki haligi ochiq uh, osmonda quyosh chiqishidek oddiy bo'lib turibdida yutqizishgandan keyin uh, bo'ldi o'sha man ularga hech qanaqa yomonligim yo'q va umid qilamanki ularni yani, ham manga yomonligi yo'q bir kun kelib masalan uh, ularni ko'ngli yumshiydi degan umiddaman va qo'shnichilikni bunaqa mojarodan boshlashganiga afsus qilishadi degan fikrim bor umidim ham bor rahmat elyor nazirov savolim nimaga o'zini katta oladi doim hurmat talab o'zi ham hammani teng ko'rib hurmat qiladimi yoki hamma meni hurmat qilish shart deb o'ylaydimi savolimni aniq bering rejissyor aka berdilar o'zimni katta olishim hop nechi yildan beri tanishmisiz bosit akasiz ancha yil bo'ldi lekin o'n yildan ko'p chetdan qaraganda shunaqamana o'zi bilmadim manga bo'lgan savol emasda bu xullas yo'q siz mani taniydigan odam sifatida to'g'riroq fikr bildirishingiz mumkin man hozir chiqib turib misol uchun yo'q aka ishoning rostdan man unaqa emasman unaqa kibrli emasman endiho'p to'g'rimi davron gabulov unaqa emas lekin savolni sal to'g'rirlab ketaman davronni haqida nimaga unaqa o'ylashadi deb o'ylaysiz bilmayman endi ko'cha kuyda odamlarga munosabatda qanaqa man bilmayman pоmasman d yoki bir xil odamlarga rasmga tushib olay desa o'shani o'zida bitta dona harakati bilan bir umuri voy hech kimn ezimas ekan degan kelib qoladi nima uchun unaqa o'ylasharkin endi sahnadagi obraz borku sahnada tikka turib kelgan haligi san'atkorlarni ayovsiz bir savollar bilan qiynab konsertni shu boshidan oxirigacha haligi qaddini tik tutib turishini o'zi bir xil odamlarni xulosaga olib kelib qo'yadi deb o'ylaymanda bilmadim man boshqa anaqam yo'q misol imkon darajasida odamlar bilan yaxshi aloqada bo'lishga harakat qilaman masalan bitta odam man bilan suhbatlashmayapti o'tib ketyapti to'g'rimi misol uchun u odam mani tanimaydi u odam man bilan so'rashishga наы emas ya'ni to'g'ri o'tib ketmoqchi man bilan so'rashib o'tib ketmoqchi emas misol uchun u mutlaqo begona odam o'zini hayolida o'zini tashvishida ketyapti borib turib aka assalomu alaykum deyolmaymanda rostdan unaqa deyishni aqlsizlik ham deb hisoblayman и kimdirga kibr berish astofirulloh bugun balki man e, kimdirga qaraganda ozgina taniqliroqdirman masalanda e, kimdirga qaraganda balki yaxshiroq sharoitdadirman kibr temasida yaqinda bir namanganda bitta voqea bo'ldid e, restoranga bordik ish bo'yicha o'sha şey, e, million werni ishi bo'yicha tugmacha zakaz qilgani va e, o'sha şey, e, mato bo'yicha kelishgani bordik namanganga e, orada ovqatlanish uchun bir e, turk taomlarini tayyorlaydigan restoranga kirdik aka ovqatlanyapmiz shunaqa voqea bo'lyaptiki ovqatlanib turibmizda e, man buyurgan taom keldi keldida man uni o'g'liz tovuq go'shtidan tayyorlanganini aytgandim u mol go'shtidan tayyorlanganini olib keldi perzola deb zakaz qilgandim olib keldida man to'g'ri buyurtma qilganimni atrofimdagilar eshitdi Ma man aytyapman anaqa aka man adashmadingizmi man tovuqlisini aytgandim haligi bola aka shunaqa ichidan zil bo'lib ketdi anvi umuman noqulay bo'lib qoldida yetmaganiga ikkita sherigim ham ha to'g'ri tovuqli aytgandilar bola shunaqa noqulay sharoitda qoldi aka ko'ryapmanda haligi odamni shundoq o'tiribmanda kepka kiyib olganman anvi ichimdan o'tayotgan narsa dushmaningizga ham ro ko'rmaysizda anavi man bumero bejikida yozilganedi jasur edi adashmasam ismi jasur нормальный hammasi zo'r deyapmanda mana shu mana bu ovqatni ham yaxshi ko'raman o'zi shuni yeyveraman deyapmanda haligi bola bechirimda no, o'tiribdida aka rostdan haligi mandan shikoyat qilib qo'ymasin rahbariyatimga deyaptida вотmanga chora ko'rib qo'yishligi mumkin degan ma'noda iltimos kechiring degan ma'noda qarab turibdida mana shundoq boshimni egib olganman aka yig'lagim kelyaptida ichimda o'tayotgan narsaki e robbiy mana shu odam man tenga odamda deyapman man bilan inson man ham insonman deyapmanda hozir man kibrga ketib qolmay shu odamga nisbatan man deb anaqa bo'lib qolmasin man o'zim bir pog'ona tepa his qilib qo'ymay shu odamga nisbatan deyapmanda o'zini mandan deb sezib qolmasin deyapmanda haligiga tasalli berishga harakat qilyapman и bo'ldi bo'ldi jasur hammasi zo'r ketavering ketavering deyapmanda boshimni yegib olganman ikkita sherigim ham ko'rmayaptida e, yuzim tez ovqatimni yeb oldim boshqa qildim bilmayman qanaqa hazm bo'ldi boshqa bo'ldi и e, tashqariga chiqqandan keyin chiqib ketayotganda ham jasur rahmat kattakon mazza qilib yev oldi boshqa deyapmanda lekin anunga sun'iy tasalli berib qo'yayotganga o'xshayveraman ya'ni mani kibrli deb biladigan insonlarni hamma hammasiga agar sizlarga shunaqa o'ylash удобный bo'lsa man hech narsaga qarshi emasman emasmanвот lekin imkon darajasida o'zinglar yaxshi biladigan odamlar haqida xulosa chiqarsanglar manimcha maqsadga muvofiqroq bo'ladi ko'rsatuvni oxirigacha ko'riylar duvroni kibri masalasida man ochiq oydin yana qaysidir ma'noda to'liq javob berib ketaman keyingi savol fan va din nigostida savol abror muxtor ali domla haqlarida nima deya olasiz abror muxtor ali domla bilan biza bitta fakultetda tahsil olganmiz Uh, ya'ni o'zbekiston uh, milliy universiteti jurnalistika fakultetida man magistraturada tahsil olayotgan paytimda abror aka adashmasam oliy jurnalistikada tahsil olganlar va biza bitta jamoada futbol ham o'ynaganmiz qaysidir vaqt uh, abror aka uh, haligi ijtimoiy tarmoqlarda ular haqida ularni uh, muxoliflari xulosa uh, qilishadigandek uh, bir badjahl hamma bilan urushadigan inson emaslar juda ko'p masalalarda fikr almashib turamiz aniqroq aytadigan bo'lsak mana bu man million werni million muslim liniyasi bo'yicha ham haligi ki kiyimlarni qanchalik to'g'riligi ayniqsa o'sha ayollarni kiyimi masalasidagi me'yorlar bo'yicha logotipimizdan tortib million muslimni logotipidan tortib qolgan masalalargacha m fikrlarni bir og'iz bilib Iı, keyin yo'lga chiqishi ma'qul deb bilaman juda yam yaxshi munosabatdamiz ilohim xayrli bo'lsin shu hop alek mangol savol beryaptilar <laughs> bilamiz kaniza yaxshi qiz emas lekin o'zingizga yaqin odamni sahnada shunday haqorat qilishsa nima qilardingiz birinchi savollari <laughs> kaniza yaxshi qiz emas degan narsaga man buni uh, birinchidan yaxshi qiz kız, yaxshi qiz emasligini bilmayman man kaniza bilan boshqa oshqatuv bo'lmaganman um, hech uh, qachon lekin agar yomon qiz deb bilganimda ham man buni oshkor uh, etmay qo'ya qolardim gapirmay qo'ya qolardim o'zi mavzusida gapirmay qo'ya qolardim uh, yaqin insonim endi masalan yaqin insonim san'atkor bo'layotganda man fikr bildirardim birinchisi xonanda ayol xonanda bo'layotganda yaqin insonim masalan ustidan e, shokolad quyib ashula aytayotganda birinchi fikrimni fikrim, bildirib olardim Uh, yaqin insonim sahnada o'sha arabcha raqsga tushayotganda fikrimni bildirardim ya'ni konsertga hazilgacha olib bormas edimda o'zimni fikrimni bildirib bo'lgan bo'lardim tushunarli ikkinchi savollar uh -huh. nega ma'ruf yo'q bu safar konsertda qaysi konsert mana shu safardgi deb o'ylashyapti bilmadim nimaga balkim konsertimizni rejissyorimilar bular bula. kimlar aytdim aleg mangol alek mangol uh, alek mangol konsertimizda uh, uh, ming afsuslar bo'lsinki maruf hali ham bor maruf xaf bo'lman endi savoldan kelib chiqib javob berdim hotel kaliforniya shunaqa deb yozilgan t salom chu'kit so'rangchi davron kabulovdan nega million jamoasi oldingidek davrdagi shov shuvli emas shov shuvli emas xohlasangiz yana bitta zapretga tushamiz keyin shov shuvli bo'lamiz unaqa shov shuv kerak emasku biza oxirgi bir yil ijod qilolmadik ko'rdigiz undan oldingi konsertimizni shu shu yomon bo'lmadi deb o'ylayman o'shu bolalik davriga qaytishlarimiz keyin haligi faxriy yorliq sahna ko'rinishlari setora guruhini konsertimizda chiqishlari manimcha yetarli darajada shu shu bo'ldi deb o'ylayman endi shaxsiy fikr hurmat qilamiz zulxumor qodirova siz bir aylanib kamtarin rahmdil saxovatli bo'lib qolsangiz nimadan ishni boshlagan bo'lardingiz bir aylanib hozir unaqa emasman yo'q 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 bir aylanib tezroq aylanishga harakat qilardim saxovatli insonga aylanib qolsam rahmdil saxovatli ishni nimadan boshlagan bo'lardigiz Işte ha, bu narsani pinhon tutishdan boshlagan ho'p bitta narsani o'qib eshittirarekanman bu savol emas lekin eng qizig'i nikam неважно неважно ekan sizni juda yam sevaman uchta oicham bor iltimos o'qib bering iltimos bo'lmasa yomon xafa bo'laman cчo'ки tv o'qib berdim тки haligi o'pishlar bilan ho'p keyingi savol asilbek ali jabborkulov assalomu alaykum komandangizdan yana kimni haydash niyatingiz bor <laughs> lekin bilmadim u komandadan haydash shu kungacha hech kimni haydamaganman bitta holat bo'lgan man falonchi bilan ishlolmayman deb aytganman lekin lekin kimnidir bir sharmandagi sharmisor qilib yo'qol komandadan deb haydamaganman hech kimni muayyan bir narsalarga biz boshida kelishib olamiz keyin kelishib olganimizdan keyin anovi o'zbekchilik niqobi ostida ozgina такой хитрый ходlar qilib ko'rmoqchi bo'lishadi orqadan nimadirlar qilmoqchi bo'lishadi endi mani aybim manga o'tmaydida shunaqa narsalar shu boshqa gap yo'q jahongir mirzajonov savol davron kabulov otasini oldida uyatli bo'lib qolgan vaziyat bo'lganmi va qanday holatda iloyim shunaqa payt bo'lmasin hozircha bo'lmagan demak endi adamdan so'rab ko'raman endi man bilmasdan nimadir noto'g'ri aytib qo'ygan bo'lishim mumkin tilak sifatida bo'libdi bu yerda jajji j ikki assalomu alaykum abdudost aka iltimos gaplarimni o'qing hech ham o'qimaysiz davron akaga ixlosim juda yam baland havas qilaman oilalarga baxt va saodat tilayman debdilar rahmat tilak rahmat kattakon mer anvarov assalomu alaykum davron kabulov savolim dizayn guruhi a'zolari bilan munosabatingiz qanday yaxshi endigi savolga bilmadim qanaqa javob beradilar va bunga o'rinli savolmi lekin savol berilgan ak qirq yetti davronni ikkita xotini bor ekan deyishadi rostmi debdilar nechta xotini bor ekan ho'p ak qirq yetti bu safargi o'qingiz noto'g'ri ketibdi o'zi bitta xotinga zo'rg'a vaqt topyapmiz to'g'risi ikkita xotinga yo'q yo'q demak davron gabulovni bitta xotini bor hop muslim ikkinchi ha, xotinim bo'lganda aytarmidim nima deb o'ylaysizlar o'rtoqlar <laughs> muslim uzdan savol kelibdi aziz haydarovga qanday javob beradilar koptok va mana bunaqa qilibdilar koptok vanabuaqa smayle sizda ayniqsa chiroyli chiqar kanda manda <laughs> ho'p aziz haydarov temasida endi man oxirgi e, bir yarim yil ichida man haqimda e, negativ fikr bildiradigan na xonanda na jurnalist na futbolist hech kimga javob qaytarmadim chunki bir narsaga e'tibor berdim eng oson en yo'li haligi hayp ko'tarishni ya'ni shu shu ko'tarishni eng oson yo'llaridan bittasi do'ronga nimadir degan u senga nimadir deb javob qaytaradi shu bilan yaxshi bo'lib ketaverar ketaverarkanda an xalqni og'zidasan degan narsa haligi kanizani ajrashishiga o'xshagan tema xullas milliondan to'rt kishinin chiqib ketishi yoki an mehmonxonadagi qo'shnilar xullas shuv shu yetarli bo'lib qoldi keyin man o'zimga aytdimki kim gapirsa ham javob bermayman dedimda javob qaytarmayman endi aziz haydarov futbol e, bo'yicha o'zbekiston milliy terma jamoasini sobiq a'zosi e, hozirgi kunda terma jamoalar markazini rahbari lavozimida faoliyat yuritayotgan e, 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 odam endi nima degan davronga savol bersam davron deb qoldi deganda edi misol e, man futbolchi boshlovchiga nimadir gapirsa тем более mani deb qolishimga ishonasizmi вот birinchidan endi man bunga yengilroq qaradim то есть yengilroq yondoshdim chunki endi biza futbolchilarni har konsertimizda hazil qilamizku e, bir gapiribdi deydigan de de, ma'noda qabul qildim lekin aslida voqea u suhbat unaqa ko'rinishda bo'lmagan вот keling bitta komandani beramiz u yog'ida bu yog'ida terma jamoalar markazini rahbari lekin u yoqda aziz haydarov juda bir katta narsalarni hal qiladi deb o'ylamaymanda uni hal qiladigan odamlarni ichida aziz haydarov yo'q deb o'ylayman uni qo'lida emas deb o'ylaymanda masalan anaqada ham shaxmatda ham shoh bo'ladi vazir bo'ladi farzand bo'ladi to'g'rimi aziz haydarov shoh emas farzand ham emas vazir ham emas deb o'ylaymanda urda ya'ni yakuniy qarorni u qabul qilmaydi deb o'ylayman mani shaxsiy fikrim javob qaytarishga loyiq ko'rmadingiz javob qaytarishga loyiq deb ko'rmadim chunki u yoqda yolg'on aralashgani uchun aslida suhbat unaqa bo'lmagan keling bir trenerlikka o'qimiysizmi deganda de, biza alisher uzoqov bilan rostdan borib o'qimoqchimiz jismoniy tarbiya institutida deb aytganman de, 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 de. a bo'ldi kelinglarda oldin trenerlikka o'qinglarda uyoq buyoq degan gap bo'lgan bu o'zbekiston avstraliyaga oltiyu nol yutqazganda sha sostavda bo'lgan aziz haydarov qilgan bo'lishi mumkin misolda keyin agar misol uchun aziz haydarov rostmina misol uchun man endi terma jamoa murabbiyligini bersanglar deganmanku вот agar xohlasa aziz haydarov misol terma jamoani yig'ini bo'lgan paytda terma jamoani asosiy tarkibi bilan osha vadim abramov boshchiligida aziz haydarov birga bo'lishsin terma jamoaga ular chaqirmagan o'zbekiston chempionatida o'ynaydigan futbolchilardan men yonimga bitta murabbiy olaman o'sha murabbiylar shtabini o'zim bilan tuzaman вот o'sha asosiy terma jamoaga jalb qilinmagan yoshlardan va o'zim terma jamoaga munosib deb bilgan qolgan futbolchilardan bitta tarkib tuzaman sport kanalda onlayn ko'rsatishsin xohlashsa chu javob duvronabur davom etamiz ma'ruf abdujalilov assalomu alaykum davron aka uch yuzinchi litsey maktabda o'qiganmisiz kuratoringiz kim bo'lgan uch yuzinchi litsey maktabda o'qiganman birinchi sinf rahbarim intizor opa bo'lganlar keyin naima opa muhayyo opani qo'llarida o'qiganman kurator sifatida va jo'raxon opa kuratorim bo'lganlar keyin bir muddat saida opa ham kurator bo'lganlar faxriddin hoshimov assalomu alaykum dovron aka mobodo terma jamoasiga kelsangiz kimni yordamchi qilib olgan bo'lariz ronaldo yoki messi ronaldo uzr ronaldo yoki messi kelunham olmas edim rauf ingiliyev mehrimax assalomu alaykum savolim davron kabulovga qayerdan kim toshkentlik kim esa jizzaxli deydi rahmat oldindan dlar jizzaxli emasman uh, bilmayman qayerdan bu informatsiya toshkentdan выборский mahallasi muqumiy hozirgi kunda shu mahalladan hasanboy jabborov man o'tkazganim kamlik qilibdi shekilli davron aka ahad qayimni konsertga chaqirib sahnaga olib chiqib stolga o'tkazing bizani pulimiz yetmaydi biz besh yuz millionlik aktyorlarga sal qiynalamiz o'rtoqlar xullas man yerda uzroq savol kelibdi qisqaroq beraman og'abek yo'ldoshev assalomu alaykum davron kabulov nega bravo yoki dizayn konsertda birinchi qatorda o'tirmaysiz chunki taklif qilishgan joyga borishga harakat qilaman e, va taklif qilishgan holatda ham bu konsertdan oladigan foyda ya'ni olinadigan ozuqa o'sha kunga rejalashtirgan ricileş, boshqa bir ishimdan oladigan ozuqam bilan bir solishtirib ko'ramanda baribir shu d lekin davron kabulovni konserti dizayn va bravo jamoalar birinchi qatorda o'tirishadi yoki davron kabulovga bu konsert qiziq emasmi yo'q endi qiziq emas desam hozir ikkita jamoaga nisbatan sal bir hurmatsizlik bo'lib bu qoladi bular bravo hali bizani konsertimizda birinchi qatorda o'sha jamoadan ajralgandan keyin adashmasam kelib o'tirmadi lekin har konsert man taklif qilaman ularni bravochilarni ham taklif qilaman endi dizayn deylarni taklif qilib keldik shuncha paytgacha ular bizani taklif qilishmadi konsertga taklif qilishmasa qilishmasin kim biza bilan yaxshi отношения o'rnatmoqchi bo'lsa biza ochiqmiz kim bizadan uzoqroq bo'lmoqchi bo'lsa omadini bersin uni vibori misol i man kimnidir konsertiga boraman deb bir o'lib turgan joyim ham yo'q masalan ishim boshimdan oshibyotibdi o'zi rostdan hozir konsert ko'radigan bir nastroyi o'zi yo'qda konsert qo'yadigan насtрой bor konsert qo'yadigan nastroy bor chunki sahnadan turib gapiradigan gaplarimiz bor yetkazib bermoqchi bo'lgan narsalarimiz bor hazil orqali odamlarga tutmoqchi bo'lgan bir haqiqatlarimiz bor tushunarli sarvarbek salom davron kabulov sizni besh yil oldingi va hozirgi farqingiz nimada masalan kimdir sizdan ko'proq xafa bo'lganmi yoki tukuk tutuk nuqtalar yoki xursandmi demoqchi kimdir mandan ko'proq xafa bo'lganmi hmm. besh yil oldingi e, davrondan sal bosuvroq bo'lsam kerak hozir chunki u paytda sal narsaga lovullab yonib ketadigan odatlarim bor edi ayniqsa ish jarayonida konsertni orqasida kimdir o'ziga ki yuklatilgan vazifani bir maromiga yetkazmasa juda bir yonib ketardimda lovullab hozir shundaq chaqirib eng shirin so'zlarimni qulog'iga etib shunaqa vaziyat demak xafa bo'lganlar ko'pmi hozir davron kabulovdan xursand bo'lganlarmi bor o'zini qarashida bilmadim endi man shunaqa ukalarim borda masalan o'zaro juda bir жестко so'kishib gaplashishadida man oddiy mana bunga qaramaysanmi u uyoq buyoq desam xafa bo'lib qoladida boshqa odamdan so'kish eshitsa unaqa ta'sir qilmaydi Ben sal ovozimni balandlatib gapirsam jim bo'lib qoladida e, bir chekkaga o'tib oladi o'sha narsa yomon kuzatish o'zi yomon u nars shu keyingi savol sardor <laughs> sardor assalomu alaykum s ijodkorlari ishlariga omad davron kabulovga savolim shundan iboratki bir paytlar manzura bilan ishqiy munosabatlar bo'lgan degan gaplar tarqagan shu mish mishga oydinlik kiritib bersangiz oldindan rahmat dedilar sardor sardor astag'firulloh yo'q yo'q unaqa bo'lmagan жук a deb yozilgan nikosda assalomu alaykum cho'tka tv ijodkorlari ishiglarga omad savolim davron kabulovga nasafiy bilan bo'lgan mojarolarni oxiri nima bilan tugadi javob uchun oldindan rahmat rahmatdilar millionga omad tilab rahmat kulgili savol uchun Ah, nasafiy va mojaro уже kulgilida shu hech qanaqa mojaro yo'q mojaro bo'lishi mumkin ham emas u yerda manimcha bitta odamni cчерныйga tiqsiz chiqarar ekansiz eldor shomurodov aka eldor shomurodovni черniyga tiibmi mani cчернiydan chiqarsin debdilar original eldor shomurodov bilan lekin demak yolg'onda ham shomurodov siz chorniyda qolasiz manimcha deb yozilgan besh ming olti yuzga qanday qaraysiz endi yani bitta odam shunaqa fikr bildiribdi endi yani bu statistik raqamlar va man nimagadir ishongim kelyapti что işte, u odam aslida besh ming olti yuz so'm sizlarga yetadi o'zi bir kunga degan ma'noda gapirmaganlar shunchaki o' birlashgan millatlar tashkilotini hisoboti bo'yicha gapirganlarda endi biza hozir odamlarni shuni gapidan o'zimizga kerak o'zimiz eshitmoqchi bo'lgan narsani olib endi ustidan mag'zava ag'darishga o'rganib qolganmizda masalan mana toshkent city o'n ming bo'libdi desa misol uchun srazi yuguramiz hokim undoq hokim bundoq misolda вот evet. man o'zi aslida toshkent cityga kirish ko'pchilik yurtdoshlarimiz qatori bepul bol bol bo'lishini juda ham xohlayman chunki toshkent shahrini eng go'zal nuqtalaridan bittasidan hamma vatandoshlarimiz bahramand bo'lishga haqli deb hisoblayman lekin tangani ikkinchi tarafi ham bor to'g'ri bu narsani tan olishimiz kerak va buni ko'ra olishimiz kerak ya'ni ıı, o'n ming so'm bo'lishidan oldin bir yil davomida o'sha şey parkka kirish bepul bo'ldi to'g'rimi lekin o'sha bir yil davomida bepul bo'lgan bir yil davomida parkka gazoni o'rildimi parkka elektr energiyasi o'chib qolmadimi ishladimi parkdagi fontan suv otdimi unda tozalovchilar ishladimi bularni hammasi e, tekinga ishlamadimi ya'ni muayyan bir pul mablag'ini talab qildi shu ishlarni hammasi to'g'rimi va o'sha narsa aytaylik bitta odamni cho'ntagidan ya'ni toshkent shahar hokimini cho'ntagidan ketib bordi deylik to'g'rimi misol uh, man bilishim bo'yicha bir yil davomida bir milliarddan ko'proq xarajat qilingan endi qarang hozirgi situatsiyada hamma shuyoq tarafga qarab yugurib ketayotgan ekan deyapmizda bizar ham chiqib turib shahar hokimi o'n ming so'mga qarab qoldingizmi u yoq bu yoqapmiz ya'ni biza cho'ntagimizdan o'n ming so'm chiqarishni xohlamayapmiz lekin boshqa odam cho'ntagidan bir milliard chiqarsa ham mayli deyapmiz qani bizani birovni haqidan qo'rqish haqidagi mushohadamiz ho'p davron lekin mana bunaqa gap ham yurdida keling mana shu masalaga kean yani to'xtalib o'taylik boshidan unaqa bo'lmadiku boshidan xalqim uchun degan videolar ham chiqib ketib qoldi internetda o'shanga ham bir tushuncha kirgizib ketaylik o shunaqa degandingiz degan videolar chiqdiyu boshidan shunaqa o'n bo'lmadi to'g'rimi ho'p boshidan shunaqa bo'lmadi Yani, e, bu, e, insalli, ya'ni bu insonlar ya'ni bu parkni qurilishida qatnashgan odamlar xalq uchun bepul bo'lishi uchun harakat qilishdi lekin muayyan vaqt davom etgandan keyin siz bitta ish boshladingiz odamlarga naf keltirsin deyapsiz lekin uni naf keltirishi bitta tomon lekin qarasangiz xarajati ham bor ekan bu yoqda xarajati ham chiqib kelaverar ekan siz arzimagan xarajat deb o'ylagan edingiz keyin qarasangiz sezilarli bir cho'ntagiga bir kichkina bo'lsa ham zarba berib qo'yadigan xarajat ekan to'g'rimi siz nima qilasiz uni qoplash kerak ka qoplashni qanaqadir chorasini qilasiz hmm. bir yil davomida masalan bepul turdi o'sha şey. farzandimni kelib aylantirib ketaman boshqa qilaman degan odamlar masalan foydalandi man aytyapman yana bir marta takrorlab aytaman man u parkka kirish bepul bo'lishini juda ham xohlayman -ha. lekin ikkinchi tarafdan bu birovni ziyoniga bo'lmasligini ham xohlayman man ham o'shu videoda murojaat qilgan ba'zi bir odamlarga achingan odam sifatida haligi avtobuslarga chiqqanimizda ilgari nogironlar joyi bo'lardi yoki bo'lmasam kam ta'minlangan degan so'zlar bor qandaydir yo'li bo'lsa agar ana shunday imkoniyatsiz insonlarga ham bir yo'l topishinglarni iltimos qilgan bo'lardim lekin to'g'ri fikr qaysidir ma'noda xarajatlarni qoplash kerak ho'p keyingi savolga o'tamiz uh, ub pu b g deb yozilgan pubg savol mm. dunyo ikkiga bo'lsak dunyoni bir tomonda aybdorlar ikkinchi tomonda aybsizlar bo'lsa bu odam o'zini qaysi tomonda ko'radi javob uchun oldindan rahmat aybdorlar tomonidan rahmat assalomu alaykum cho'tki ijodkorlari davron kabulov nimadan qo'rqib yashaydi debdilar bahrom doniyorov tug'ilgan birinchi kunidan boshlab allohdan qo'rqib yashaydi va boshqa hech kimdan sherzod o'n ikki savol yemagan somsaga pul to'laganmiz to'laganmisiz omad bo'ladi bir xillar bo'lganmi konkret bo'ladi ko'z yumib ketiladi aniqrog'i yemagan somsaga pul to'lanadigan joyda javobgar aniq bo'ladigan bo'lsa u odam tortiladi yoki e, agar haligi odam jinnini yoqib olayotgan bo'lsa ha mayli qayrqachan borarkansan deyiladi shu somsasiga pul to'lab qo'yiladida qani qayerqa qachan borarekan deb ko'riladi rahmat doniyor toshkenboyev assalomu alaykum hayotlari davomida birovni dilini ogritganmilar faqat rostini ayting juda ko'pchilikni dilini og'ritgan bo'lishi mumkin man bilmayman bu savolga hozir statistik raqamlar bilan man hozir qirq yetti di kishini dilini og'ritganman deb aytolmayman lekin issiq jon masalan uh, hamma qatori mani ham qayerdadir jahlim chiqishi mumkin qayerdadir endi tilim o'tkirligini hisobiga ko'pincha yuziga ayti yboraman boshqa qilaman balki uh, o'sha komandadagi ukalarni dilini og'ritib qo'ygandirman ular manga aytmagandir lekin man har doim misol uchun ularga yaxshi bo'lishi nuqtai nazaridan tanbeh beraman amon rahmat davron kabulov agar xudo sizni hizri bobo bilan uchrashtirsa uchta tilak so'ragin desa siz nimalarni so'ragan bo'lardingiz konkret va to'liq javob bering rahmat ijodingizga omad allohdan so'ragan bo'lardim nima tilagim bo'lsa asadullo omonov assalomu alaykum cho'tk tv savolim davron kabulovga san'atkorlarda san'atkorlarga qo'rqmasdan hazil qilasiz ko'pchilik san'atkorlarni aytolmagan gaplarini muammolarini aytasiz beldan pastini gapirmasa ham bo'ladi tankigiz kim kimga ishonib bemalol hamma narsani gapiraverasiz asadullo omonov asadullo hamma narsani gapiravermayman sahnada siz ko'radigan narsa bir yettita ehtimol yetmish yettita chig'iriqdan o'tib keyin sahna yuzini ko'radi ishonganiman ham faqat alloh chunki qolganlar ishonchga loyiq emasligini ko'rsatib ulgurishgan vaqti kelganda o'shaning uchun faqat allohdan umidvor bo'linadi va undan so'raladi agar u bizani ichimizdagi faryodimizni eshitadigan bo'lsa boshqa hech qaysi kuch bizani tanlagan yo'limizdan qaytarib qololmaydi mirzohid erkinov million jamoasini million qilgan davron kabulovga savolim dizayn jamoasidan bir insonni o'z jamoangizga olish imkoniyati bo'lganda qaysi birini olgan bo'lardiniz million jamoasini davron kabulov million qilmagan aniqrog'i o'sha bu savolga intervyuni boshida javob berib o'tdim bunda hammani hissasi bor qolaversa dizayn jamoasidan bitta odamni jamoaga qo'shib olish imkoniyati bo'lganda спорный вопрос bahsli savol qobilni qo'shib olardim sherxon ro'ziyev hamma savolni o'qiyman degansiz shunisini ham o'qing demoqchilar ho'p o'qiyman davron kobulov bo'lishiga jahongir pozijonovni yordami qancha jahongir pozijonovni yordami judayam katta mani ko'pchilik akalarim qatori mirkomil akam qatori bu san'atda ozgina bo'lsa ham o'zimizni yo'limizni topishimizda hissasi qo'shilgan akalarimiz qatori jahongir akamni ham hissalari katta xususan mana hozir biz siz bilan o'tirgan xonani ham man jahongir akamdan qabul qilib olganman keyin birinchi istiqlol o'sha paytdagi istiqlol hozirgi xalqlar do'stligi saroyini sahnasiga qo'ygan qadamim ham bojalar guruhini konsertida bo'lgan o'shanda jo'lin akam shodmonov bilan mo'min oripov ведущийlirga kimni qo'yamiz deyishganda mana dovron borku hozir e, ko'chadan kimni qidirib yuramiz deyishgan shu bahona birinchi marta boshlovchi bo'lib xalqlar do'stligida chiqqanmanda umuman nafaqat e, johon akam balki umuman bojalar guruhini marhum o'sha şey, do'stimiz mo'min oripovni ham shu jumladan hissasi katta so, umidjon mutalov savolim onangizni biron marta yig'latganmisiz manimcha shu kichkinalik paytimdan boshlab ko'p marta yig'latganman <laughs> boyagi aytganimdek um, onam an hamma narsani ko'taraveradilarda men erkalik qilsam ko'tarmay qoladilarda tushunarli o'sha holatda yig'lasha mumkin ha ha yo' anaqa uzoqqa cho'zilmaydi bu narsa tez yarashib olasizlar ha ha bitta odam ulgurmay qolibdi уже chunki yetmish foizga keldik biz intervyuni kesha kamil davron gkobulov iloji bo'lsa cho'tki tvga intervyu bermang negaki bu yerda ig'voni uyasi нормальныйb savol javob faqat ig'voma uyasi men ko'rmadim madaniyat degan narsa bu blogerda ko'rsatuvda ig'vo ig'vo и все ig'vo bo'yicha xudo xohlasa ja unaqa g'iybatga kirishib ketmadi degan umiddaman biza hozir nomlari tilga olingan shu intervyuda eslab o'tilgan odamlar haqida nazarimda yaxshiroq fikr bildirishga harakat qildik Uh, keyin siz bu bloger deyotgan odam uh, mani shu o'n yildan oshuq tanish akam bo'ladi uh, manga yaqinroq odamlar haqida man bilan uh, ko'p yillardan beri tanish vaqt bilan sinalgan odamlar haqida uh, yomon gap aytilsa mani uh, jahlim chiqadi o'zi odatda shuning uchun bu savolni bermadingiz deb hisoblaymiz rahmat lobar tursunov savol beryaptilar assalomu alaykum sizga savolim shunday res to ko'rsatuviga aynan boshlovchilarni nimaga asoslanib tanlagansiz faqat aniq javob bering savolni o'ziz yozganmisiz yo'q manrqlar mana mana shunaqa bo'ladi deb o'ylayapti uzr mana qaysi rand mana o'rtoqlar guvohsizlar lobar tursunov e yeah, tursunova tursunova qani ko'rib oling sizni feyk profilingizni xo'i yo'q o'rtoqlar savolga javob nimasiga asoslanib tanlagansiz ho'p hozir sizni maqtashim mumkin boshlovchilar haqida so'rashyapti men haqimda emas o'zi u yerda mandan tashqari ikkita boshlovchi borku bunisi bilan siz endi mayli nimasiga asoslanib <laughs> tanlagansiz man bilmayman bu narsani o'rtoqlar man ham bilib olaman lekin rahmat savol bergan odamga davom etamiz navbat davron u yerda ikkita boshlovchi qidirganmiz masalan mə man oltin o'rtalikda bo'lishim kerak bo'lgan bittasi глaмурнiy va eng zamonaviy mavzularda bahs olib bora oladigan va ikkinchisi ozgina to'porroq ba'zi vaziyatlarda sal kalla qo'yib qoladigan odam obrazi bo'lishi kerak bo'lgan birinchisiga munis rizayevani taklif etganmiz ikkinchisi nima bilan tugagani hammaga ma'lum elyor tojiyev jn mashinalariga nima deya olasiz va o'zingiz aynan shu zavodni qaysi mashinasidan bor sizda savol uchun oldindan rahmat o'qing boshlovchi o'qidim boshlovchi bu zavod haqida hech narsa deyolmayman o'z avtosanoatni ba'zi bir mutasaddilarni shunchaki lavzsiz odam sifatida bilaman bo'ldi madina bortova bor taba assalomu alaykum cho'tki tvga zo'r mana voy madina martaba assalomu alaykum cho'tki tvga gap yo'q omad davron aka savolim xiyonatga hech duch kelganmisiz alhamdulillah yo'q abdufattoh ahmedov davron kobulovni sindiradigan narsa nima nuqta nuqta ya'ni ojiz tarafi ojiz tarafimni hozir hammaga gapirib beray keyin hamma bundan foydalansin aufotto ahmedov eshitdingiz didi dan savol kelibdi konsert konsertna ham bermadilar <laughs> pulimiz shundoq ham kuyib ketaveradimi endi yo'q puligiz kuyib ketmaydi keling xalqlar do'stligiga biletingizni almashtirib oling boshqa kunga yakshanba kunga to'g'ri kelishi kerak bo'lgan konsert yakshanba kungi to'g'irlanyapti chorshanba chorshanbaga imkon darajasida masalan viloyatdan keladigan muxlislarimizni ko'pincha yakshanba kuni kelamiz deyishadi toshkentga shu sababli o'sha seansni yakshanbaga to'g'irlashga harakat qildik bir yil shu qarzdor bo'lib yurish o'zimizani ham jonimizga tegdi yaxshi konsert qilib shundan shu qarzdan uzilib olsak yelkamizdan tog' ag'darilganday bo'ladi shahodat najimov uzr salom o''ri o'nta familiyadan to'qqiztasida adashuradam yo'q endi mana bu ye maydi chuyda yozilgan endi mana man ko'zim man qilishi mumkin shahob najmimov salom nimanareka najmimov nima shahob najimov ha ali chalg'itmay hop salom davron aka bilamiz sirqiri ijodkorsiz hamma jamoalarda ota ona haqida qasidalar o'qiladi iloji bo'lsa siz ham ota ona haqida qasida yoki monolog o'qib bersangiz o omad doim hamma sonlarni kuzatib boraman juda zo'r olloh omadinglarni bersin ilohim rahmat kattakon shahobiddin marhamat javobingiz o'tgan yilgi konsertda bitta ona haqida monolog aytgandim o'tgan yilgi million jamoasini konsertida emas sen muqaddas muqaddassan ayol <laughs> konsertida sizu biz yashayotgan olamda yigitlarimizning shijoatiyu qizlarimizning go'zalligiga qiyos ko'p ekan lekin onaning mehriga qiyos izladim serhosil zaminni beminnat quyoshni haybatli tog'larni taqqoslab ko'rdim javobni onamning ko'zida ko'rdim tuproq nima sahovatpesha bo'lgani bilan suvga muhtoj yashaydi bir kun sug'ormasangiz hosil nasiyaga qoladi bechora volida hafta oy yilda bir ko'rsada jigar porasidangina qilmaydi hatto arazlashni qoyil qilmaysiz ona tun bo'yi kuni bo'yi charog'onlik ulashgan quyosh kechga yaqin oshqadi yotog'i tomon zimiston tun qo'ynida shahar uyquda faqat mening onam o'tirar bedor hozir bolam keladi deya tog' qudratichi zirabchi mening qo'limga kiribdiyu onam dodlaydi viqorli tog'larning sabri ona bardoshining oldida o'sha zirabchadek kelarmikin o'ylashimcha yo'q rahmat jaloliddin abdullayev assalomu alaykum davron aka agar sizga shunday imkoniyat <mêmes> berilsa yigirma oldingi davron kabulov bilan o'n daqiqa uchrashish ana shu o'n daqiqa ichida hozirgi davron kabulov nimalarni nasihat maslahat hattoki dakki bergan bo'lardingiz omad debdilar rahmat to'oindan degan bo'lardim давай derdim гоня qilardim shu paytda davronni lobar tursunov yana bitta savol boredilar boya berganimiza lobar tursunov a uzr lobar tursunovadan savol bitta savol hbaoa qoldirasizaru to'g'rimi обязательно xato hamma qiladi biz bandamiz hatto davron gabulov ham xato qiladi lekin uni kesmashadi yana bitta savol lobar tursunovadan bravo jamoasidagi boshlovchi ovozingizni sizga tahlid qiladi ana shu taqlid qilishga g'ashiz keladimi yo'qmi iltimos shu savolni bering berdim masalan e, biznesni boshlayotganimizda kimdir bizaga e, sarmoya berib turadiku qarz bo'lib to'g'rimi misol uchun o'shandan boshlaymiz agar e, yo'limizni ochgan bo'lsa keyin ishlarimiz yaxshi bo'lib ketadi undan balki o'n barobar balki yuz barobar balki million barobar ko'proq pul toparmiz to'g'risida lekin baribir boshlanishida o'sha odam bizaga turtki berib uborgan bo'ladi to'g'rimi agar shu yigitni ijodiga mani qanaqadir imидjim ozgina turtki bo'lib bo'lradigan bo'lsa man bundan faqat xursandman от души omad честно million jamoasini yaqinda masollardan degan video tarqaldi va qanchalik haqiqat yo umuman mas'ullarga aloqasi bormi million jamoasi jamoasini yo'qmi yo'qmilloh jaloliddin davlat murodovich man noto'g'ri biror bir odamni ayblash gunohi haqida informatsiyaga ega bo'lishn tavsiya qilgan bo'lardim chunki biror bir odamni biror narsada ayblasa u o'sha sifati yo'q bo'lsa uni ayblanayotgan holatidagi gunohlari sizga o'tishi mumkinligi haqida eshitganman s so, u sal birovni ayblayotganda ehtiyot bo'lish kerak deb o'ylayman astag'firulloh masulda sionizm layki nol nol yetti onalari haqida gapirib bersinlar edilar onam dunyodagi eng zo'r ayol eng shirin ayol eng chiroyli ayol mani erkatoyim mani sevgim muhabbatim man endi uni har doim ham sezdirmayman endi ularni nazarlarida ko'pchilik o'rtoqlarimni nazarida men juda bir oilaparvar odamman uyimdagilarni nazarida man juda bir oshnaparvar odamman xullas o'rtada qiynalib ketaman man adam bilan oyimgilar bilmaymanda shu anaqa yaxshi ko'rishimni qanchalik sezishadi lekin ularni yaxshi ko'rishligini manga bildirmasdan yaxshi ko'rishligini bilaman do'ron biron bir maxluq emas o'rtoqlar man galdagi informatsiyani o'qib qo'yaman do'ron man san'atga kirganimda san'atda bo'lmagan man dovronga paxta qo'ymayman bunga juda ham qattiq xohish ham yo'q zarurat ham yo'q ko'rsatuvni paxta qo'ymasdan olib boring savolni ham urushtirmaydigan qilib bering man bironta odam bilan urishtiradigan savol bermaganman kimdir uzoqni aylantirayotganini bilsam savol berganda manga похоvoy ro'mol man ochig'ini bilgim keladi bugun davron ochiq javob beryapti boya yuqorida ham bir o'qiganimni ko'rib davrondan qo'rqib chaqirmaysiz nimga qo'rqishim kerak deb davrondan davron вообще boshqa ko'chadaman man boshqa ko'chadaman san'at masalasida keyin paxta manimcha do'ronga zarur emas o'rtoqlar и man paxta qo'ymayman va qo'rqmayman u ham qo'rqmaydi abduost akam faqat kelinoyimdan qo'rqadida mana shuni olib tashlaysan bemalol ma ho'p davtes diamond degan nik ostida savol berishibdi otaizn otangiz sizga o'g'lim qo'y shu ishingni boshqa ish qilgin desalar nima qilgan bo'lardingiz endi aka qarangda qaysi ishimmi uh -huh. mana shu manimcha millionlik ishingizni nazarda nazara aha otam unaqa demaydilar chunki otam mani eng yaqin maslahatgo'yim tanqidchim juda bir fikrlash e, masalasida eng yaqin hamrohim konsert qilganimizda sizlar tasavvur qilolmaysizlar de, bo'ynlariga beyjik ilib olib kelib o'g'limni yonida turaman deb kelib oladilar e, garchi bu larni majburiyatlari bo'lmasa ham iloyim umrlari uzoq bo'lsin nima qaror qabul qilishimdan qat'iy nazar e, har doim yonimdalar e, bu mani eng mustahkam qanotim otam shu shaxsiy savol berilibdi agar javob bergisiz kelmasa javob bermasangiz mumkin mubina ergasheva assalomu alaykum davron aka turmush o'rtog'ingizni eng qattiq xafa qilgan kuningiz qaysi va nima uchun kerakmi bu javob berai yo'q конечно chunki bu oilaviy tema bu quvonchli holat bo'lganda ham bu pardani ortida qolishi kerak bo'lgan narsalar turmush o'rtog'im bilan munosabatim alhamdulillah juda yam yaxshi farzandlarimni mehribon onasi ota onamni duosini olayotgan inson va xonadonimni saranjom sarishtaligi osoyishtaligi xotirjamligiga o'zini umrini baxshid etayotgan odam va u haqda man yomon gapni intervyuda u yoqda tursin masalan hayotda birov bilan bo'lishmaymanda rahmat sobir boydadayev davron aka sizga omad tilayman men nazarimda oilangizga mehribonsiz aytingchi ikkita qizaloqni otasi bo'lish qanday ekan va qizlaringizni ismlari nima e, ikkita qizim birinchisi kattasi lutfiya e, rahmatli buvimni ismlariga qo'yganman e, kichkinasi shukriya ya'ni allohga e, yetkazgan ne'matlariga shukur onamiz tarzida qo'yilgan ism ikkalovi просто kosmos ikkita qizim ham ikkalovi ham bir alohida dunyo ikkalovi adam ham oyim ham ayolim ham nimaga bunaqa yaxshi ko'rarkan bular adasini deyishadida eshik ochilgandan yugurib keladi ikkalovi ko'zlari bir boshqacha kuladi seni ko'rganda e, deyishadida man endi ko'pincha o'ylardim mana shu nimagadir o'ylardim birinchi farzandim qiz bo'lsa kerak e, o'g'il bo'lsa kerak deb o'ylardim hamma shunaqa ha keyin e, birinchi qizli e, bo'ldimda и shu kungachancha manga bir xil qarindoshlarimiz kelganda e, duo qilishadida e, yoki tilak bildirishadi keyingisi o'g'il bo'lsin man to'g'risi balki endi yaxshi niyatda aytiladi boshqa qilinadiku lekin man buni juda yam aqlsiz tilak deb tushunaman chunki keyingisi nima bo'lishini faqat bitta zot hal qiladi va keyingisi qiz bo'lsa man bundan faqat xursand bo'laman chunki man ikkita qizni otaga qanchalik mehrli bo'lishini his etishga ulgurdim shu vaqt ichida uchinchi qiz bo'lganda alhamdulillah hammanglar kelib mani shu jannatni kaliti bilan tabriklasanglar bo'ladi inshaalloh katta qiz bo'lasiz keyingi savol ikkalanglarga nimaga milliy tvdagi ko'rsatuv to'xtab qoldi iltimos o'qing albatta kutaman mani javobim bu loyiha muallifi davron gabulov va u javob beradi bunga faqat man sababchiman o'rtoqlar bu to'xtab qolishi bu техническиy sabablar u yerda kimdir kimdir bilan kelisha olmadi urisholmadi boshqa qilolmadi yarasholmadi degan gaplar yo'q bu технический sabablar va vaqt soati yetib bu loyiha uchun qanaqadir vaqtimizni ajrata olishimiz qo'l uchida emas rostmana ishlay olishimizga ko'zimiz yetishi bilan kirishamiz inshaalloh azizbek rajabov assalomu alaykum iltimos meni savolimni bering setora guruhini konsertga olib kelish qanchaga tushgan oldindan rahmat nima qilishadi mana shunaqa savollarni bulariman mayli qiziqn javobini hop javobini eshitishdi nimadir yengil bo'ladimi ha setora mana shuaga ketdi bo'ldi yotib uxlayman endi xotirjam uxlayman hammaga salom davron aka nega piar olamida ko'rinmaysiz hozirgi kunda piarchilar nima piarchilarga nima deb javob qaytargan bo'lardingiz rahmat aziz ochilov bitta man yetishmayapmanku endi nima qilishsa qilayotishibdi mayli omadini bersin nima deysiz faqat sal o'xshatibroq qilishsa уже odamlar hayron ham bo'lmay qo'ydi a piarga bilasizmi yani gapiribdimi diyor ilhomov assalomu alaykum hamma savolni berib bo'lishibdi shunda bo'lsa ham savol san'atda hozirgi paytda nimalar yoqmayapti qaysi holatlar endi man madaniyat vaziri bo'lsam ekan mana bu yoqmayotgan narsalarni aytsamda и bu narsani ertaga hal qilish mani qo'limda bo'lsada hozir prosta muammoni gapirganda hech qanaqa foyda yo'q deb bilaman san'atda faqat shu professionallar ko'proq ishlashini xohlayman ya'ni o'z ishini biladigan odamlar bilan chunki ba'zida gala konsertlar ommaviy tadbirlar bo'lib qolgan paytda ko'pincha o'sha qaysidir boshlovchini noprofessionalligi qaysidir xonandani ha havaskorligi pand berib qo'yishi mumkinda san'at odamlar talpinadigan intiladigan o'rnay oladigan narsa bo'lishi kerak orqasidan ergashadigan narsa bo'lishi kerak san'at sifatida kechirasizu xolamning qizi yo вообще моеlar bo'lavergandan keyin nima informatsiya bor u yerda nima pоsыl bor да misol uchun uch oy san trendda bo'lasan ho'p cho'dalish undan keyin a odam o'zini imiдji bilan tavakkal qilishi g'alatiroqda uch oy sani eshitishadi hop undan keyin bir sevgi haqida yoki qanaqadir ayrliq haqida bir chiroyli ashula beraman desang xolamning o'g'lidan keyin eshitishadi misol misolda rostdan u uch oylik mashhurlik uchun bunaqa asarlar yaratilishi bilmadim masalan ummon guruhi o'sha o'zini kichkina uydagi studiyasida yuzlab ashulalar yozib ularni orasidan masalan sokin tun keyin bitta ikkita ashula mashhur bo'lib chiqib ketishgandan keyin ko'pchilik yoshlar ha man ham uyda aytilgan ashulani chiqaraversam bo'larekan degan qarorga kelib qolishdida va san'atda o'sha saviyasiz boshqa asarlar ham paydo bo'lishni boshladi man ummon saviyasiz narsa qildi degan ma'noda aytmayapman ummonni yaxshi ashulalari ham bor o'zi aslida ya'niki bitta eshikni ochilishi bu eshikdan tumonat odamni kirib kelishiga sababchi bo'lib qolishi mumkinda san'atda xususan katta san'atda ijod qilayotgan odamda bunga sal ahamiyatliroq bo'lishi kerak ertaga u aytayotgan ashulaga kimdir g'alati qiluvlar bilan raqs qilishini ham inobatga olish kerak deb o'ylaymanda hozir bitta jinnilik qiladigan bo'lsangiz instagramda ertaga ko'rsatuvga sizni intervyuga chaqirishyaptida ya'ni o'zi aslida berkitilishi kerak bo'lgan qiluvni hozir odamlar shuni gapiryapti misol uchun biza bunaqa holatlarni ko'pincha tanqid qilib chiqishga harakat qilamiz odamlarga davron kabulovni biron bir holatga biron bir voqeaga munosabati ham qiziqligini tushunib yetdim galdagi savoldan keyin bu biror narsani o'zgartirmaydiy lekin savol farrux saidaliyev to'ylarda pul sochiladi o'sha qanday shu holatga qanday qaraysiz bu isrofgarchilik emasmi man o'zimni to'yimda nikoh marosimi vaqtida onalarga onam qirq sakkiz yoshga to'lganlar munosabati bilan qirq sakkizta guldasta olib chiqishgan do'stlarimni onamni poylariga qo'yishgan qirq to'qqizinchi guldasta bilan o'zim chiqqanman turmush o'rtog'imni onasiga minnatdorchilik bildirib boshqa qilib endi onam maza qilib o'ynaydilar to'g'ri tushuninglar masalan onam buxgalter emaslar kassir emaslar konduktor emas pul yig'uvchi emaslar shunga imkoni bo'lsa pul ko'tarib kelmanglar onamni oldilariga deganmanda ya'ni bu kassirni yoki buxgalteri yoki konduktorni kamsitish ma'nosida emas ya'ni pul olib kelmanglar onam bittayu bitta farzandlari o'g'il farzandlari bor shuni to'yida maza qilib yayrab o'ynayman deyaptilar u sizni olib keladigan puliz onamga vapshe qiziq emasda to'g'risi rostdan hozir u siz masalan aytaylik o'n ming so'm ko'tarib kelsangiz onam u vaqtdagi baxtlarini man o'ylayman yuz ming dollarga ham almashtirmaydilada misol de, mi? uchun onamga qiziqmi u kimdir o'n ming so'm ko'tarib kelayotgani yo besh ming so'm yoki ming so'm ko'tarib kelayotgani to'g'risida shu odatni manimcha yo'qotish kerak deb hisoblayman endi uh, uh, san'atkorni ustidan pul sochish endi man san'atkorga hurmatni boshqacharoq ham izhor qilish mumkin deb o'ylayman va bunga ishonaman va bunda faqat isrofgarchilik va bizni juda ham yaxshi ko'radigan davlatni ramziga behurmatlik yashiringan deb o'ylayman bir xil narsadan ming yillik urf odatimiz bo'lsa ham agar u mantiqsiz ekanligini tushunsak undan voz kecha olishimiz kerak to'g'ri kabulovga bu holat ma'qul emas xullas ma'qul ma'qulmasal tushunarli hayotda haqiqatni izlagan odam uchta vositasini yo'qotadi siz shu uchta vositadan shu uchta vositani nima deb o'ylaysiz bahrom javob uchun oldindan rahmat haqiqatni izlagan odam uh -huh. endi man bir narsaga yildan yilga amin bo'lib boryapman odamlarga haqiqatni haqiqat yoqadi haqiqatni gapiradigan odam yoqmaydi ko'pincha <laughs> haqiqatni gapirganingizdan keyin nimani yo'qotasiz yo'qotmaysiz balki orttirasiz dushmanlar orttirasiz ortiqcha muammolar orttirasiz endi imkon darajasida de, mana oldin haligi qali, qiziqqonlik qilib mana bunaqa mana bunaqa deb gapirib gapioikd intervyuda hozir уже hamma tomonni o'ylab hech kimga ziyoni yetmaydigan yani? qilib orqasidan kaltak kelmaydigan yani? qilib o'ylab javob beryapmiz rahmat akmal husanov iltimos savolni bering kichkina kuchukdan qo'rqarmikan iltimos akmal husanov uchqo'rg'on janjal qishlog'i nima qishlog'i janjal qishloqni o'zi shakar bo'lyapti man shunday kuchukdan ikki ming o'n to'qqizinchi yildagi million jamoasini bileti janjali nima bo'ldi tugadi o'sha qizni jiyani bilet berildimi o'sha qizni jiyaniga bilet berildimi yoki puli qaytarildimi qanaqa janjalyo' u qiz o'zi anaqa мошеннiца qizku firibgar qiz u keyin men ham bilmadim uni keyin hamma e bu qiz anoviku mana buku deb bir to'rt xilmi besh xil epizod sanab berishdida mana shunaqa ekan kelib an nima dedi подстава qilibuboreakan demak u masala yopilgan o'sha paytni o'zida bizaga uni aloqasi yo'q masalan kunduzi kechki paytga konsertga kelyaptida kechki payt konsert boshlanishidan oldin mani deyapti kunduzgi kunduzi ikki soat oldin tugagan konsertni bileti bilan kirgizib yor deyapti kunduzgi bilet bilanmi adashmasam shunaqa edi kirgizib yuborasan kechki paytga ustida soat nechi deb yozilgan o'n beshu nol nol deb yozilgan nimaga man kechkiga kirgizaman chunki man qaramabman deyapti hmm. kassir sanga aytmabdi deyapti to'g'rog'i de. e, kassir bizaga aytmadi deyapti de. hmm. bu kunduzgini bileti et deb aytmadi deyapti birinchidan kassirlarimiz kunduzgi seans sotilayotganda har bitta xaridorga kunduzgi seans deb aytadi man bu narsani bilaman ikkinchidan mobodo etmay qolganda ham kassir o'n sekund davomida etmagan gap uchun kassir aybdormi yoki uyda o'n kun bilet yotib soat nechida boshlanishini qaramagan u o'sha shantajist qiz aybdormi ho'p muxlislardan kelgan galdagi savolga o'tamiz samandar aliyev assalomu alaykum chot tv va davron <laughs> kabulov bu yilgi bu oygi konsertni hisobga olmaganda keyingi yillar davomida ham konsert bo'ladimi oldindan rahmat assalomu alaykum vaalaykum assalom inshaalloh yaxshi konsertlar qo'yishda davom etamiz million jamoasini faoliyatini to'xtatishga arziydigan sabab yo'q jamiyatdagi e, muammolarni illatlarni hazil orqali sahnaga olib chiqishda davom etamiz ho'p rahmat kattakon E, davron muxlislardan kelgan savollarimiz yakuniga yetdi albatta uchinchi qismimizda bizda odat bo'lgan tezkor savollar tezkor savollarda tanlovlarga imkoniyat yaratiladi bu degani bitta de tarafni tanlasangiz ikkinchi tarafni ma'qullamaygiz degani emas shaxsiy fikringiz shaxsiy qarashingiz qisqa va tez javob berishingiz kerak bo'ladi agar tayyor bo'lsangiz savolimni boshlayman tayyorman bu cho'tka tv kanali yakkamakka loyihasi bugungi qahramonimiz davron kabulov uchun mm -hmm. maxsus tuzilgan tezkor savollar demak charli chaplin yoki mister bin charli chaplin sanjay yoki zohirshohjo'rayev oh keyingi savol ikkita disk turibdi qaysi birini eshitasiz birinchi keyingi savol xohlamadilar hey, ho ho'p do'st yoki dushman do'st davron yig'lab turadimi oxirgi yig'lagani sababi onam kovid xastaligiga chalinganlarida bu kasallik o'pkalariga o'tganini eshitganimda kechasi bilan uxlamasdan chiqib ertalab bomdod vaqtida o'kirib yig'ladim o'sha şey vaqt faqat ungacha qachon yig'laganimni eslolmayman davron ko'proq foydalanadigan ijtimoiy tarmoq instagram yoki telegram telegram davron uchun birlamchisi ma'naviy boylik yoki moddiy boylik ma'naviy boylik eng ko'p ishlatiladigan ruscha so'zlaringiz так вот uchinchisini aytolmayman o'zingizga qaysi yoshgacha mana shu holatdagi kasbni davom ettiraman deb hisoblab olasiz maksimum besh yil o'zbek yumor san'atidagi holatingizni mm -hmm. besh ballik sistemada baholang no, no, hozir masalan uh, yumorchilar orasida eng ko'p konsert berayotgan kim umuman umumiy holatda eng ko'p konsert berayotgan kim million ho'p eng ko'p просmotr bo'layotgan konsert qaysi endi man hozir qaysi birini maqtab bersam man xolisligim yo'qolib qoladi shuning uchun yo'q xolisligingiz emas siz raqamlarga ishonib ayting bo'ldi man prosmoтр ko'rmaganmanda prosmotrlar bo'yicha birinchi ikkinchi uchinchi to'rtinchi o'rinlarda million jamoasini konsertlari demak to'rtinchigacha bo'lganda baholsiz birinchi o'rinda ham million ikkinchi o'rinda ham million uchinchi o'rinda ham million to'rtinchi o'rinda ham million raqamlar gapirgani yaxshiroqda tsh demak buni kuzatib olasizlar o'zinglar bu javobdan qoniqdinglarmi yo'qmi kommentda qoldirasizlar ho'p so'nggi tezkor savol o'zingizni qalbingizdan <laughs> o'zingiz uchun eng ko'p sog'ingan nima yoki kim eng ko'p sog'ingan dodam bilan buvimni sog'inaman azizlar bu chotki tv kanalida yakkama yakka loyihasi edi qahramonimiz yuqorida aytganimizdek boshlovchi prodyuser shu kecha kunizda rejissyorikka ham qo'l urgan bir nechta proyektlarni qilib kelayotgan ajoyib ijodkor ukamiz qadrdonimiz do'stimiz davron kabulov davron man bugun bergan savollar ichida qaysi biri qalbingizga og'irroq botdi og'irroq botdi yo'q hech qaysisi og'ir botmadi eng ma'qul kelgan savol otam haqidagi savol bo'la qolsin rahmat davron kabulov intervyuga taklif qilingandan keyin u kutgan edi e, uh, man u uh, savolni bermadim qaysi savol yo'q aynan kutiladigan savol yo'q bugungi kunda ijod maydonida faoliyat ko'rsatayotgan intervyular suhbatlar youtubelar internetdagi tvlardan tvni farqi nimada ko'rindi ho'p man intervyu berishni judayam bir ixlosmandi uh, judayam uh, bir fanati emasman oxirgi marta katta bunaqa intervyu berganimga ham ikki yildan oshdi ikki yarim yilcha bo'ldi manimcha chunki intervyuda baribir inson nimadir deyish kerak va bu narsa xalqqa yetib borishi kerak va o'sha odamni shaxsini ochib berishga xizmat qilishi kerak deb o'ylayman shunchaki gaplashib o'tirib haligi nima rang yoqtirasiz eng yaxshi ko'rgan ovqatingiz nima degan intervyularni judayam yoqtirmayman cho'tki tvni boshqa intervyulardan farqi savollari juda ham oddiy qaysidir o'sha o'zini auditoriyasini qiziqtiradigan savollar oddiy savollar va xalq orasida kundalik hayotda ko'p muhokama qilinadigan savollar shu savollarga bir <laughs> alohida bir <laughs> falsafiy yuk bermagan holda intervyuer bilan istalgan kutilmagan mavzu bo'yicha <laughs> gaplasha olish imkoniyati bilan ajralib turadi katta rahmat davron kabulov jamoasini va o'zini va mana shu choтtki tvni muxlislariga tilak va niyatlar o'zinglarni ehtiyot qilinglar yaqinlaringlarni ehtiyot qilinglar ular bilan e, ko'proq vaqt o'tkazinglar hayotda e, qiyin paytlar bo'ladi mana shunday paytlarda o'zinglarni yo'qotib qo'ymanglar e, har doim sizga tepadan bir kuch beruvchi zot borligini esinglardan chiqarmanglar e, alohida tilagim e, bu e, musofirda yurgan vatandoshlarimizga eson omon yaqinlaringlarni bag'riga qaytib olinglar e, farzandli bo'lganlar farzandini qanchalik sog'inganini tasavvur qilyapman ota yoki onasini qanchalik sog'inganini tasavvur qilyapman ularni bag'riga eson omon qaytish nasib etsin sizga e, yurt sog'inchini tez kunda ko'rmagandek bo'lib e, vatanimiz ham shunaqa chiroyli gullab yashnasinki e, shu yerni o'zidan turib uni rivojiga hissa qo'shish imkoniyatiga ega bo'lish nasib qilsin bizni ijodkorlarga ham ko'proq kuch bersin va pandemiyada endi baribir ko'p narsa iqtisodga borib taqaladi baribir oilaviy sharoiti yengil bo'lmagan oilalar ko'p shularni hammasiga ikki ming yigirmanchi yilda ulgurmagan narsaglarga ikki ming yigirma birinchi yilda ortig'i bilan ziyodasi bilan ulgurishinglarni e, tilakdoshman to'kilganlaringlarni e, o'rni to'lsin hayotinglarda faqat yaxshi kunlar mehmon bo'lsin va sizlarni baxtinglarga bir chekkada turib sherik bo'lib quvonish bizarga ham nasib etsin o'ylagan hamma yaxshi niyat maqsadlarimizni ziyodasi bilan bersin xayrli bo'lsin xayrlisini bersin afzalini bersin rahmat imkon qadar berilgan savollarga javob oldik degan umiddamiz va oxirida aytaman degandim davron kabulov million jamoasida birinchi qatorda turganligi uchun yoki davron kabulovni qaysidir qilgan ishi uchun yoki davron kabulovni reytingi uchun taklif qilingani yo'q shaxsan man uchun birlamchi narsa ota onasidan yaxshi tarbiya olib ana shuni boshqalarga tarqatib biladigan yigit bo'lgani uchun shaxsan mani inson sifatida hurmat qiladigan inson bo'lgani uchun taklif qildim paxta qo'yganim yo'qman uni mandan mani undan qo'rqadigan hech qanaqa joyimiz ham yo'q mana shu ig'vo kommentariya yozvchar uchun aytib o'tyapman maqsadimiz suhbatimizdan xayrdan umid qilamiz alloh xayrli qilsin kelasi safar assalomu alaykum deb diydor ko'rishik nasib qilsin xayr salomat bo'linglar